O'zim futbol yaxshi ko'rganman. O'zim yaxshi ko'rgan ishimni qilib pul olganman. Ota-onam o'zi yaxshi ko'rmagan narsani qilib bizani boqqanda. Narx qanaqa buni? Narxi 100 ming dollardan qimmatroq bo'lsa kerak. Mening omadim kelib qolgani o'sha Jizzaxda turnir bo'lgani. Yo'q. Men ham bo'lmasa pulim yo'q, oddiy oilaning bolasiman. Men ham Paxtakorga kelmagan bo'lardim. Biz Jaloliddin Masharifning Ar-Riyod shahrida joylashgan villalariga keldik. Oyim bilan dadam Matiz olishgan bir marta Rossiyada ishlab kelib. Matizni olib kelishganda akamga berishgan. Men haydi desam berishmasdi. Hech qanaqa vis problem dedim. Ronaldoga bo'lsa bemalol ol dedim. Ronaldo keladi dedim. Bitta yettini ikkita qilamiz dedim. Uyingizda lift bor ekan. Ha, 3 etajda o'shaning. Lift ichida telefon ham bor ekan. Bu nimaga telefon? O'zim o'sha tushirish xolamiy boshladim o'zbeklar bilan. Chunki sanog'i tugamaydi bu narsani. Bu odam men Ronaldoga yomon ko'rinib qolishim mumkin-da. Narxi shu Saudiyada 3 million dollardan balatroq turadi. 3 million dollar. Men uyim yoqdim sizlarga. Zo'r, vabshe zo'r. Zo'r, ha. Uni uyi vabshe zo'r. Biza o'sha istoriyani yozmasak kim yozadi? E'tiborimni birinchi tortgan bu haqiqatan O'zbekiston bayrog'i bo'ldi. Oshbab o'zbek ostiz yashamaydi. Hozir o'shalarni bittasiga gapiray deyman. Chidomaydi ertaga Instagramda yana video qilib chiqadi. Bunoqa ovqatlanish futbolistga har doim shu ovqatlanish bo'lsa zarar baribir. Bir-bir yeb tursa bo'ladi. Ota-onamizning puli o'zi bizani yedirib ichirishga maktab kiyimlarimizga zo'rg'a yetardi-da. Zo'rg'a keta oldirardi. Bitta ketani ham yirtilib qolsa tiktirib shunaqa kiyilardi. Ya, Ronaldon tepmaydi unaqa. Oh! Nima yugurmayapsan? Ubu deganida aytganman. Ertalabdan bir hech narsa yemasdan o'yinga to'g'ri chiqdim deganda nima yemading degan. Nima yeyman deganman, hech narsa yo'q deganman, uyda deganman, puli yo'q deganman, qattiq olmayman degan. Keyin o'zi o'sha men ishchini kuxniyasi. Bu yoqda uydagilariga qilinadigan mana shunaqa bitta jahon chempionat qotdi-da. Qolganda o'ylamaganlarimga ham ortiq bilan yetdim. Videoga olyapti, hisob bermaysizmi tez-tez? To'g'ri, to'g'ri. Shu. Orqaga yo'l yo'q. Orqaga mundoq qaraysiz, orqa o'zi yomon. U yomonga qaytish variant emas. Harakat qilish kerak oldiga yaxshi narsaga. Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida Intervyu TV kanali hamda Feruz Muhammad. Biz Saudiya Arabistoni qirolligi poytaxti Ar-Riyod shahridamiz. Chunki bugungi qahramonimiz Ar-Riyod shahrida yashab faoliyat yuritadilar. Qahramonimiz futbol bo'yicha 5 karra O'zbekiston chempioni, 3 karra O'zbekiston kubogi sohibi. Birlashgan Arab Amirliklari Liga va Prezident kuboklari g'olibi. 2020 yilning eng yaxshi o'zbek futbolchisi. Ayni paytda Saudiyaning Al Nasr futbol klubida afsonaviy futbolchi Cristiano Ronaldo bilan birgalikda to'p surayotgan hamyurtimiz o'zbek o'g'loni Jaloliddin Masharipov bo'ladilar. Biz Jaloliddin Masharipovning Ar-Riyod shahrida joylashgan villalariga keldik. Yaqin orada ular bilan xudo xolasa juda ham kutilmagan eksklyuziv ma'lumotlarga boy bo'lgan intervyu bo'lib o'tadi. Demak, biz boshladik. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Rahmat, rahmat. Allohga shukr. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Avvalambor shu bizlarga ishonch bildirib, Saudiyada mana adashmasam siz bilan intervyu bo'lmagan, birinchi marta bo'lyapti. Shu yerlarga chaqirganingiz uchun, shu villangizda mehmon qilayotganingiz uchun kattakon rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Haqiqatan. Endi umuman futbol muxlislari uchun, sizni muxlislaringiz uchun, Intro TV kanali muxlislari uchun Saudiyadagi hayot, bu yoqdagi yashash tarziz, villangiz juda ham qiziq bo'ladi deb o'yladim va xudo xolasa shundan boshlasak yaxshi bo'ladi. Albatta. Kelinglar, bemalol. Bismillahir rohmanir rohim. Ha, endi bu yoqda qanchadan beri yashayapsiz aka? Bu yoqda 2 yil bo'ldi. 2 yildan beri shu yoqdaman. Men bitta nima deydi? Kech payt ovqatlanib bo'lganimiz yoki bir xil payt ujinni shu yerda qilamiz. Kechki ovqatni salqin bo'lgan paytlari, lekin kamdan kamroq o'tiramiz bu yerda chunki issiq juda ham qolmana hozir ham. 41 darajada issiq ekan. Shamolda ham issiq uradi, ko'rib o'zingiz
Nima qilib turibsiz buni? Yashashga ham biroz qiyin bo'lsa kerak-a, o'zi umuman ob-havosi nuqtai nazardan. Ob-havodan kunduz kuni baribir ko'chaga kamroq chiqamiz. Trenirovkalarimiz ham shu kechki payt shomdan keyin bo'ladi. Shuning uchun kunduz kuni kamroq ko'chada bo'lamiz, ko'proq uyda bo'lamiz. Kechki payt trenirovkadan keyin chiqib aylanishimiz mumkin, o'sha mollarni yoki qatqadir va ovqatlanishimiz uchun qolgan payt biz uydamiz. Shu yerda o'tiramiz, kelgan o'zbek bolalar ham bor shu yerda Saudiya Arabistonida ishlashadi, o'shalarni chaqirib, o'zimiz bolalar bilan shu yerdamiz har doim. Asosan bu yerda oilangiz bilan yashaysizmi yoki bir o'zingizmi? Oilam ham ko'p kelib turadi, onam kelganlar, shu keyin farzandlarim, ayolim ular ham pastani kelib turishadi, lekin hozir ketishdi chunki bu yoqda shu man ham ketishimga уже 20 kuncha qoldi. O'shaning uchun manni oldim borib, o'zimizni planlarimiz bor. Ular o'sha narsaga tayyorgarlik qilib turishadi. Hozircha lekin o'zimman shu o'zbek bola bor oldimda yodgor. Yodgor bilan birgamiz. Ha, yodgor o'zimiz ham ukamiz bo'lib qolgan, ham pastani oldimda o'zimni shu yerda Saudiyada men bilan. Bu mashinangiz haqida, haqiqatan ham mashinangiz juda ham nima deydi? Chiroyli ekan. Narxi qanaqa buni? Narxi 100 bin dollardan qimmatroq bo'lsa kerak. Bu yerdami yo O'zbekistondagi narxi? Qanaqa o'zi? Bu yerda 100 bin dollardan qimmat O'zbekistonda bilmadim, 150 bin dollarlar shunaqa bo'lar menimcha. Narxi shunaqa bo'lsa kerak. Qanaqa nomi? Nissan Patrol. Nissan Patrol. Shu yoni arablar, mestim, arablar shu Nissan Patrol yaxshi ko'radi, ham ichi ham yaxshi, gabarit katta bemalol. Endi ancha jamoada ancha odam bor edi, ham texnikalarim juda ko'p edi. Shunda prosta kirib ketdik. Ha, deyman, katta ichkarisi yaxshi. Qulay. Shu sizlar kelishinglarni bilib ham shunaqa mashina olganmizda. Rahmat, rahmat. Ikkita uchta mashina bo'lsin. Salomat bo'ling, umringiz zo'r bo'lsin. Xo'p, villangiz juda ham katta ekan, to'g'risi. Juda havas qildim. Juda zo'r qurilgan ekan. Endi xonasini sanab adashib ketdim, to'g'risi. Juda ham katta ekan. Bizda har bitta o'sha zalam xona hisobida, endi bu yoqda manacha unaqa emas. Boshqa endi xullas O'zbekistondagi xonalar hajmi bilan bu yoqdagi xonalar boshqacha yuritilar ekan. Mana shu yodgori bekordan bekor olib yurganim yo'q. Keling yodgor ham necha kvadrat metr bu yoq? Qanaqa? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshisiz. Rahmat. Endi bu villa 3 etaj, 790 kvadrat metr. 790 kvadrat. 790 kvadrat. Yodgor ham ma'lum. 700 sotiq deganimi shunda? 700 sotiqdan ko'proq. Ha, 700 sotiqdan ko'p-da bu. Narxi shu Saudiyada 3 million dollardan balatroq turadi. 3 million dollar. Shunchaki 3 million dollar, ha. 3 million dollar turadi. Zo'r, vashi zo'r ekan. Qani endi ichkariga kiramiz. Ketdi, ketdi yodgor, qani boshlaychi. Kerak. Mana har doim o'zimiz ham o'zbekligimiz baribir nima deydi? O'zbekmiz, shu O'zbekiston tanitish uchun ham shu yerga kelib o'ynab, mana shunaqa yulduz futbolchilar bilan o'ynaymiz. Ham o'zim har doim shiorim bor, har doim qatga borsam, qatta yursam O'zbekiston bayrog'i o'zim bilan yuradi, kelib har doim osib qo'yamiz. E'tiborimni birinchi tortgan bu haqiqatan O'zbekiston bayrog'i bo'ldi. Keyin o'zi aytdilar o'sha ko'chaga taqmaganingiz sababli endi u yoqqa sal nimaroq bo'lardi. Issiq, juda issiq haqiqatan. Shuning uchun men uyga taqilib shu baribir kelganda uydan kirib, kelganingizda bayroqingiz birinchi ko'zingizga tushadi, shu taraflaridan ham o'ylangan holatda shunaqa qilingan. O'zimiz kelib taqib qo'yganmiz bayroqni qo'ldan kelgancha. Bu endi mehmonxonada kirgan joyda. Ha, kelsam men tanish keng ekan. Ha, o'zimni tanishlarim kelsa, men bitta o'tirib, televizor ko'rib, gaplashib choy poy ichib o'tirgani ham yaxshi. Shunaqa qulayliklar, bu yoqda mana qo'l yuvishga nimalar. To'g'risi nechta mehmonxonasi borligiga ham adashib ketdim, chunki qani bu yoqda. Ha, bu yoqda ham mana endi ovqatlanishga kelgan kelsak, ovqatlanamiz degan paytimizda mana shu yerda ovqatlanamiz bolalar bilan. Mana shu yerda o'tirib, yeb ichib, oilaviy yoki o'zimiz shu bolalar bilanmi kelsak o'tirib, yeb ichib mana shu yerda o'tiramiz. Juda chiroyli ekan. Bu yoqda basseynimiz. Bu yoqda bassen, bassen bunoq ko'riladi hozir. Bu yoqda nayroni ko'rdim. Bu yoqda ham yana hozir yana bitta zal meni bu juda katta bu joy ham. Endi bu yoqda futbol o'ynasa bo'lar ekan aslida. O'g'lim boshlagan bo'lsa. O'g'lim Saloh, o'g'lim bor. O'yinchoqlari men kopta beraman. O'zi futbol o'ynab yuradi shu yerda yiqilib turib, katta bu shunaqa kak igrovoy plashatka ham qilsa bo'ladi. Atak bu yoq o'zi kuxnya. Bu yoq kuxnya. Ha, bu yoqda kuxnya. Ko'pchilik iPhone sotib olish uchun ko'p pul kerak deb o'ylashadi. Aslida esa ular bir narsani bilishmaydi. Nimani? Mac Pro'ni.
MacBro, Apple va dunyoning yetakchi brendlarining mahsulotlarini O'zbekistonda qariyb 15 yildan buyon mijozlarga yetkazib beruvchi texnodokonlar tarmog'idir. MacBro showroomlari bozor narxlaridan ham qulayroq, kamiga savdolashib olish imkonini ham beradi. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tishim kerakki, MacBro'da barcha mahsulotlarni 12 oygacha halol muddatli to'lov, ya'ni nasiya savdo ko'rinishida sotib olishingiz mumkin. Buning uchun sizlarga faqatgina pasport kerak bo'ladi. Sizlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida yangi mahsulotlardan hech ham qolishmaydigan ishlatilgan mahsulotlar hamyonbop narxlarda naqd yoki nasiya ko'rinishida sotiladi. MacBro qoshida mijozlarga Bro servis xizmat ko'rsatadi. Kompaniya yangi mahsulotlarga 1 yil, ishlatilgan mahsulotlarga esa 6 oy kafolat beradi. Bunaqasini boshqa joydan topish qiyin. Online xarid qilgan mahsulotlaringiz butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Bundan tashqari, kompaniya mijozlar uchun doimiy ravishda aksiyalar o'tkazib turadi. Ha, aytgancha, MacBro Intro TV obunachilari uchun maxsus bonusli promokod taqdim etgan. Yuqorida sanab o'tilgan barcha qulayliklarni bu sohada qariyb 15 yillik tajribaga ega biznesmen MacBro asoschisi Bahrom Bahodirovich shaxsan nazorat qiladi. Yangiliklardan xabardor bo'lib turish uchun MacBro ning ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarini kuzatib borish kifoya. Juda ham ko'p ota-onalarni shu Rossiyada ishlaganini bilamiz. O'zimiz ham ota-onamiz Rossiyada ishlagan. Siz ham ota-onangiz Rossiyada uzoq yillar ishlaganini bildik-ku va yaqinda hattoki o'zingiz ham o'smirlik vaqtingizda Rossiyada ishlagan ekansiz. Juda ham qiziq. Nima ishlar ekansiz? Endi ota-onamiz shu biz Xorazmda katta bo'lganmiz. Shunda ota-onamiz baribir bilas oldingi paytda juda ham qiyinchiliklar ko'p bo'lgan. Ota-onamiz bizani yaxshi yedirib ichirish uchun shu Xorazmda shu Rossiyaga ishlashga ketishgan. Dadamiz oddiy shu stroykada ishlaganlar. Oyim tovar sotganlar. Tovar ham bozorda o'tiribmas. Bozorda o'tirmish, ko'chama-ko'cha arava itarib yurib shunaqa tovar kiyim sotganlar. Keyin bir marta bizga maktabdan o'sha 2-sinf paytimdanmi yoki 7-8 yoshimda-da bizam shu maktab tugaganda 3 oy kanikul paytida biz Rossiyaga ketishga majbur bo'lganmiz ota-onamiz bilan birga, ham ular bilan ko'proq vaqt o'tkazardik. O'shanda borganimda oyim bilan chiqib, o'sha aravani o'zim bilan itarib yurib, 7-8 yoshimda oyimga yordam berib, o'sha tovar sotishganman. Juda ham tog'liklar tarafdan sotganmiz. U tepaga chiqib, tushib yurib sotganmiz. Chunki men o'zim unaqa bir 3-4 marta chiqib sotishganman oyimga. Oyim shunaqa 15 yil Rossiyada ishlaganlar. Bizani shu yaxshi yedirib ichirib boqaman deb halol yo'l bilan shunaqa Rossiyada 15 yil umrlari o'tgan ota-onamni. Shuning uchun nima deymiz? Har doim qiyinchilik bilan katta bo'lganmiz, lekin ota-onam baribir bizani har doim yaxshi boqishga harakat qilishgan halol yo'l bilan. O'shanda akangizlar ham ketganlarmi yo faqat? Hammamiz akam, men, singlim ketganmiz. Uchalamiz ham ketganmiz. Bir kun akam borardi, bir kun men borardim. Akam bilan meni farqim 1 yosh. Bunaqa katta farq yo'q. Bir kun akam chiqib yordam beradi, bir kun men yordam berardim. Yosh bola bo'lganmiz-u charchir deydi. Qanaqa aynan qanaqaroq ish edi shuni aniqroq qilmoqchi. Shu oddiy aravada sumkaga shu tovar qo'yilardi, tortib yurib ko'chama-ko'cha shu tovar bor olasizlarmi deb kirib chiqilardi har bitta uyga. Shunaqa kiyimlar bor olasizlarmi deb so'ralib har bitta uydan olganlar olardi, yo'q degani keyingi shunaqa ko'chama-ko'cha yurib sotilardi-da. Tushunarli. Bu yoqda qolgan vaqtingiz qanaqa o'tgan? Misol ota-onadan uzoqda, ota-ona misol uchun adashmasam shu bir 5 oy, 6 oyda bir kelinardi. Misol shunaqa bo'ladi. Umumiy shunaqa. Kim qo'lda tarbiya topgansiz Xorazmda? Endi biz Xorazmda qolardi, o'sha maktabimiz bo'lardi. Ham o'zim yosh paytimdan o'sha 6 yoshimdan futbol o'ynashni boshlaganman. O'sha nima deganda biz oldin 6 yoshimizda maktabga chiqqanmiz. Vaqtli 1 yil oldin chiqqanmizda hamma farzand shunaqamiz. 6 yoshimizdan bergan uydagilar buvimni qo'lida qolardi. Adamni oyilarini
qo'lida qolardi, ularni uyida katta bo'lardi. Har doim buvim bilan qolardi, shu buvim katta qilganlar, ota-onam Rossiyada paytida, lekin har doim ota-onam shu ularga o'sha pul, yeydigan narsalar bizaga jo'natib turardilar. Lekin shu buvim dodam bilan shu katta qilganlar bizani. Haligacha umrlari uzoq bo'lsin, buvim borlar, dodam o'tib ketganlar. Lekin dodam yetardilar shu Mirjalol Qosimovga o'xshagan zo'r futbolist bo'lgan deb rasmiy nima qiladi haligacha dadam yetib o'tiradilar qani dodang ko'rganda esingda mi shunaqa deb o'tirardi sana deb haligacha gapiradilar lekin Allohga shukr buvim haligacha bizlar bilan Allohga shukr bizlar bilan shu buvimni qo'lida katta bo'lganmiz biz Xorazmda ming-minglab millionlab kerak bo'lsa shu o'zbek yoshlari o'zbek bolalari futbolga qiziqadi futbol o'ynaydi misol Men esimini taniganimdan keyin qaysi do'stim bilsam hammasi o'sha stadiondan beri kelmagan. Lekin misol uchun juda ham bir sanoqli insonlarga omad kulib boqadi. Shu insonlardan birisiz misol uchun. Buni sababi nimada? Nima deb o'ylaysiz? O'sha millionlab odamlar, millionlab bolalar deylik, qancha bular orasida puldorlar bo'lgan, qancha o'sha hozir ham misol uchun ayni vaqtlarda bilaman, yaxshigina sarmoyasi bor odamlar bolalarini futbolga bera oladi. Chunki o'sha ular pitaniyasi bor, yurish-turishi, klubi xarajatlari, o'sha qanaqadir murabbiylarning xarajatlari bor. U hamma ham hozir ham o'sha futbolga bolasini bera olmaydi. Lekin sizda deylik, ahvol vaziyat mana bunaqa bo'lgan ekan, deylik. Aynan siz qanday qilib o'sha qanaqa yo'l tutgansizki, chiqa olgansiz shunaqa vaziyatlardan? Endi men o'ylashim bo'yicha, agar bilsangiz, buyuk odamlar baribir qiynalgan oilalardan ko'proq chiqadi-da, katta odamlarda. Guliboy bitta sportsmenni olib qarang-da, oddiy oiladan chiqqan bo'ladi. Nimagaki u oilada qiyinchilik u bola ko'rib, unga o'zi o'sha hayotni o'zi tarbiya bo'ladi-da. O'sha situatsiyadan o'sha farzand olib chiqib ketish his qilishni boshlagan farzand o'zi yoshligida o'zi katta kishidaqa, katta odamlarda o'ylashni boshlaydi. Men oilamda shu futbol o'ynab yurardim. Futbol o'ynab yurardim, lekin futbolni men faqat sevardim. Men futboldan qanaqadir pul topish yoki nimadir topish narsani o'ylamaganman. Faqat futbolni yaxshi ko'rib o'ynardim o'sha bolalardaqa. Shu 10 yoshimda shu bizda Jizzaxga turnirga bordik, o'sha Paxtakorga qarshi o'ynadik. Keyin bizani Paxtakor komandasiga qarshi o'ynaganimizdan keyin bizga ular nazar tushib, olib ketdi bizani. O'shanda ota-onamga keyin borib telefon qilganimda, men shu Toshkentga Paxtakorga olib ketishdi desam, ular hayron bo'lib qolgan. Qanaqa bo'ladi? Nima qilasan u yoqda deyishdi. Men aytdim ki, o'sha katta futbolist bo'laman endi shu yoqda deb. O'sha keyin katta futbolchilarni ko'rib, o'zim havas qilgan, televizorda ko'rib yurgan futbolchilarimni hayotda ko'rib, keyin уже bu narsaga professionalni darajada yondashishni boshlaganman. O'sha ota-onamni xayolimda har doim o'sha Rossiyadan to'xtatib, uyda o'tkazish niyatim bo'lgan. Men o'zim ustimda ko'p ham mehnat qilganman, lekin bu narsalar bir katta qanaqadir sabab deb o'ylamayman. Men katta sabablardan biri ota-onam bizani halol yedirib boqqani shu narsa bo'lganda bo'ylamayman. Chunki Alloh men sababchi hozir ota-onam yaxshi yeb ichib o'tiribdi-da. Ularni halol yedirib boqqani bizaga endi Alloh cherizman, meni sababchi qilib ota-onamga berdi shu narsalarni deb o'ylayman. Meni fikrim shunaqa. Lekin o'zim ham juda ham haligacha qattiq harakat qilaman. Hech qachon bo'ldi, yetadi degan narsa xayolimga kelmaydi. Men haligacha aytaman-da, men 35-36 yoshimgacha, hali 29 yoshman. 35-36 yoshimgacha otdek bo'laman. Chunki meni organizmim hali yosh bolalarnikidaqa yaxshi sveji. Men ichmasam, nima qilmasam deyman. Shu pastdan o'zimni organizmimga, o'zimni sportimga professional darajada yondashaman. Bu Feruz Muhammad. U jurnalist. Har yili bahor kelishi bilan uni nafas olish qiyinlashib, allergiya muammosi boshlandi. Dorixonadan uyga paketlab dori tashiydi. Feruz. Labbay. Sizga xush xabarim bor. Qanaqa? Dorilarni qo'ying. Tinchlikmi o'zi? Oqtosh Avenue tog' cho'qqisida qurilgan O'zbekistondagi ilk apartamentlar. U sokin oilaviy hayot va shahar shovqinlaridan uzoqroqda hordiq chiqarishga mo'ljallangan mukammal maskan hisoblanadi. Bu yerda
tabiatni qo'msagan, ammo shahar sharoitlaridan uzoqlashishni istamaydigan insonlar maroqli hordiq chiqarishi mumkin. Keng infratuzilma tashkillashtiriladi va u bolalar maydonchalari, raqsga tushuvchi favora, ikkita katta hovuz, sport maydonchalari, pikniklar uchun besedkalar va katta avtoturargohdan tashkil topadi. Xavfsizlikni ta'minlash maqsadida uzluksiz video kuzatuv tizimi faoliyat yuritadi. Oqtosh Avenue qurilishi Turkiya va Yevropadan keltirilgan xomashyolardan foydalanilgan holda amalga oshirilmoqda. Ular o'zining yuqori sifati va xavfsizligi bilan ajralib turadi. Oqtosh Avenue loyihasini Turkiyadagi tajribali qurilish kompaniyasi ishlab chiqqan va aynan shu kompaniyaning o'zi qurilish jarayonini ham olib bormoqda. Oqtosh Avenue majmuasi 6 blokdan tashkil topgan. 5 ta blok apartmentlar, 1 blok esa zamonaviy mehmonxona sifatida quriladi. Unda har bir kishi hordiq chiqarishi mumkin. Oqtosh Avenue tanlash yuqori shinamlikka ega orzuingizdagi hayotni tanlash demakdir. Ha, endi tushundim. Nimani? Dorlarga ajratayotgan pulimni endi shu yerga sarflab Oqtosh Avenue'dan albatta uy sotib olaman. Mana bu to'g'ri qaror. Faqat bir narsani unutdingiz. Nimani unutdim? Do'pingizni osmonga otishni. Mana! O'sha sport kiyimlari deylik, butlar yoki koptoklar ham qimmat bo'lganda, endi haqiqatda yaxshisi. O'sha payt qay darajada imkoniyat bo'lgan sizlarga? Yo, u paytda biz butcha kiymaganman, keta kiyganman, keta. Keta kiyardi, chunki ota-onamizning puli o'zi bizani yedirib ichirishga maktab kiyimlarimizga zo'rg'a yetardi-da, zo'rg'a keta oldirardi, bitta ketani ham yirtilib qolsa tiktirib shunaqa kiyilardi. Shunaqa kiyib, butsani ham keyin Toshkent kelganimizdan keyin o'sha Paxtakor klub nimalari sekin-sekin uje o'zlari butsa berishni boshlagan, nima degan Paxtakorda u paytda o'zlari Paxtakor komandasida o'ynasangiz kiyim berardi. Shu butsangiz bo'lmasa, sharoitingizni trenerlar bilib, agar yaxshi futbolchi bo'lsangiz, o'zlari butsa berardi. Shunaqa bo'lgan. Keyin uje men Toshkent kelganimdan keyin kiyim nimalar uje o'sha butsalarni uje Paxtakor o'zi berishni boshlagan menga, chunki men o'yin tarafdan ular bilardi mana qanaqa futbolchiligimni, daje bir marta yig'lab Xorazmga qaytib ketaman deganimda ham oyim kelganlarda ketaman deganda ham oyim aytganlar, nimaga o'g'lim shu yerda harakat qilsang, katta bo'lsang, yaxshi nima bo'lasan, futbolchi bo'lasan, bunaqa bunaqa deganlarida ham keyin oyim yig'lurganimdan mayli deganlarida trenerimiz Paxtakor 93-lar 1993 yilda tug'ilganman, o'sha 93 yildan treneri Kim Dmitriy Makarovich degan trenerimiz bo'lardi. U aytgan hech qatga ketmaydi degan. O'sha yerda qoladi bu bola. Zo'r futbolist bo'ladi. Yig'lasa yig'laversin, hech qatiga ketmaydi, qoladi shu yerda degan. Qo'yib yormagan. Shu odamga hozir ham katta minnatdorchiligimni bildiraman har doim. Nima deganda, agar o'sha paytda mayli ketsa ketaversin deganida, balki hozir men ham Rossiyada bo'lgan bo'lardim. Rossiyadan ota-onangizni o'zingiz qoldirdingizmi ishdan? Albatta. Nechanchi yillarda bu? 2016 menimcha. 2016-2017mi shunaqa qoldirdim, chunki uje 2013 yildan uje sekin asosiy tarkiblarda o'ynash kattalar bilan o'ynashni boshladim. Keyin sekin-sekin pul topishni boshladim, keyin pul yig'ib endi mashingacha qiziqardim. Uyim bo'lmasa ham Toshkentda birinchi bo'lib Captiva mashinasini olganman, pul yig'ib 1 yilda olganman. Uy olmaganman, birinchi mashina olganman, chunki mashinani yaxshi ko'rardim-da. O'shaning uchun mashina olganman, keyin uy olganman. O'sha mashina olishimdan oldin ham Xorazmga pul yuborardim, chunki u yoqdan bu yoqdan ozgina qarzlarimiz bor edi, o'shalarni berib, yopib shunaqa qilganman. Nima deganda, birdan faqat pul yop yig'ib mashina olmaganman. Uyimga yuborardim, Xorazmga, qarzlar bo'lsa qarzda, nimadirga kerak bo'lsa o'shanoq pul yuborib, o'zim ham bu yoqda yig'ib o'sha mashina olganman. Keyin uni mashinadan keyin Toshkentdan do'maganman. Keyin ota-onamga aytganman, "Ushbu bo'ldi endi, bormaysizlar, meni oldimda Toshkentda o'tirasizlar" deb olib kelganman. Yana mana bitta narsa e'tiborim tortdi. Ko'pchilik o'zbek xonadonlarida bu narsa yo'q. Har holda men ko'rmaganman. Uyingizda lift bor ekan. Ha, 3 etajda o'sha. Ha, bitta ko'raylik liftni. Chunki ochig'i endi bilmadim, uncha xonadonlarda lift yo'q-da. 3 qavatli uylarni ham ko'rganmiz, misol uchun lift yo'q. Qoyil qoladigan joyim. Keyin lift ichida telefon ham bor ekan. Bu nimaga telefon? Endi u bir narsa o'chib qolsa telefon qilasiz. Qoyillik. 2-etaj, 3-etajga chiqish uchun liftlar qilingan. Qoyil. Lekin juda ko'p stolar bor.
Ama bu yada mana basenimiz var. Basen bu yada. Bu yada her gün bolla bilen ya özümüz, ailem bilen. Mesela basenimiz var mı amnaka? Hatta ki mana yok koyu pantallarını çömürken. Güzel. Hani? Ana bu. Ha, orka tarafta hem, havlunun orka tarafta hem. İşte, yani nimadirlar bor ekan, o'tsak bo'lar ekan. Ha, bemalol. Endi bunda o'tirib, shashliklar qilish ham mo'jal qilingan ekan. Ha, shashlik qilib, bolalar bilan qilamiz o'zi har doim shashlik bu yoqda. Keyin ana buni ham aytib ketsak bo'lar ekan. Ha, bu. Yo'q. Bu yoqda endi, ha, bu yoqda ishchi olsangiz, uyga ishchi olsangiz, mana shu yerda mana yotadigan o'zini joyi bo'ladi. Naryodan dush tualetlari bor o'ziga alohida. Mana bu kuxni o'zini manba o'zi o'sha mana ishchining kuxniyasi. Bu yoqda uydagilarga qilinadigan mana shunaqa. Ha, bu ishchiniki. Zo'r, zo'r. O'zi bu taraflarga uyga chiqmasangiz ham kerak u mana. Yo, bu yoqga o'zi kamdan kam chiqaman va ovqatni bolla qiladi-da. O'shaning uchun bir og'zi ancha bo'lib bu yoqda qilmadik lekin. Chunki sal bu yoqqa qarab yorish kerak, lekin mana bunaqa ko'm-ko'v bo'lib chiroyli turib, ozgina artishtirib yorsa chiroyli mana bunaqa. Albatta, mana shashliklar qilamiz bolalar bilan har doim. Zo'r, zo'r. Mana shunaqa chiroyli atmosfera, bu yoqni ham sal artishtirib, ba'zi uyda kam odam, 2-3 ta bo'lib yasaymiz, mana yodgor hozir. Lekin bu joyiga kamida o'sha bir 15 ta 20 ta bitta oilada 15 20 ta odam bo'lsa, bitta komanda sig'adi. Bitta komanda sig'adi haqiqatan. Futbolni komanda sig'adi, bemalol. Bemalol. Çünkü 8 otuk joy, 3 kavat bino, villa vahşi zor. Ma bir odan ama yani aylanıp çıksa bu olarak. Ha, bir odan doğru, üy içi kirip geldiğim bana maşına turup tükörünüp, ben şiddetten barsa bu olalım. Ben bitti bana basenge hem kırsa bu olalım. Doğru, ha, bu alakıda işi var. Alakıda, ha. Bir odan yani çıkıp gitse bu olalım, hani kottu. Maşına. İkinci, üçüncü kavatı yatakhanı dışında. İkinci kavatı hem oturuyken joy var. Uyada bolla bilen Sony PlayStation oynayımız. Yaplaşıp oturup yada hem. Şuna kadar dam alış joyları var. Az uyuyak hem çıkamız. Bu mesela şimdi ikinci de çıkamız. Çıkamız. Yürüyün böyle lift ki havası istiyordu lift top çıkamaz sizde. Gelin çıkın. Lift hem tillerin egen de. Size telefon kılamış. Alo. Assalomu alaykum tog'ajon. Va alaykum assalom jiyan, ko'rinmaysan? Baya qara, jiyaning maktab bitiryapti da. IT'mi, PT'mi, dasturlash deydimi, xullas jiyaning kompyuter bo'yicha o'qiyman deyapti. Shunaqa universitet top ber, iltimos. Sen uyoqlarni yaxshi bilasan-ku. Og'a. Demak, sizdagi hamma muammo universitetdan yiqilganingizdan keyin boshlangan. Yo, hozir bir minut tur, telefon kelib qoldi. Alo. Firozjon. Labbay ammajon. Men ammang bo'laman, ey. Qandaysan? Yaxshiman. Ciyanın barka kızımız, anaşı, İngiliz, İngiliz dilimi, İngiliz dilimi, repetitor gibi yaptı. Aha. Taşkent'e okutmakçımız. Aha. Uzun bir üniversitelerde sürüştürüp birey. Alo. Ha, işim tükadı. Ha, askı verdim ha. Ana roga rentir. Oldum da üniversite borakan. Toshkent xalqaro moliyaviy boshqaruv va texnologiyalar universiteti. Ha ha. Asher keling. Shunaqa universitet top ber, iltimos. Universitetlarni surishtirib beray. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men universitet haqida to'laroq ma'lumot olmoqchi edim. Yaxshi, men sizga hozir universitetimiz haqida ma'lumot beraman. Toshkent xalqaro moliyaviy boshqaruv va texnologiyalar universiteti talaba bo'lish istagidagi abituriyentlarga yangi o'quv yili uchun qabul boshlanganini ma'lum qiladi. Universitet ta'lim standartlarining barcha talablariga mos keluvchi innovatsion o'quv dasturiga ega. Universitetimizda bakalavr bosqichida tahsil olish uchun zamon talabidagi barcha yo'nalishlar mavjud bo'lib, bular iqtisodiyot, soliq, matematika, arxitektura, buxgalteriya, ingliz va koreys tili filologiyasi, IT kabi 18 ta sohani o'z ichiga oladi. Magistratura yo'nalishida esa iqtisodiyot, xorijiy til va adabiyoti hamda pedagogika va psixologiya yo'nalishlari mavjud.
Universitet talabalariga kunduzgi va sirtqi shakllarda qulay, hamyonbob hamda sifatli ta'lim taklif qiladi. Dars jarayonlari o'z sohasida katta tajribaga ega professor-o'qituvchilar tomonidan olib boriladi. Ta'lim olish bilan bir vaqtda talabalarimiz kompaniyalarda amaliyot o'tash imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Universitetimiz bitiruvchilari kelajakda innovator, tadbirkor, ijodkor va professional mutaxassislar bo'lib yetishadi. Ayni paytda universitetimizga qabul onlayn hamda offlayn tarzida davom etmoqda. Siz ham hoziroq ro'yxatdan o'ting hamda Toshkent xalqaro moliyaviy boshqaruv va texnologiyalar universiteti talabasiga aylaning. Alo. Assalomu alaykum. Hajiyan. Feruzaka yaxshimisiz? Men chet elga ishga ketishga qaror qildim. Baribir 3 yildan beri o'qish kira olmayapman. Shunga bilet olishga yordam bering. Tushunarli. Balki yana bir urinib ko'rarsan. Men zo'r universitet topdim. Toshkent xalqaro moliyaviy boshqaruv va texnologiyalar universiteti bilan yangi g'oyalar, yangi marralar sari. Mana bu 2-chi etajimiz. Bu yerda kak studio desa ham bo'ladi. Mana men bitta o'tirib bolalar bilan PlayStation o'ynaymiz, televizorlarda, mana shunda futbol. Bu yerda mana bir xil paytda va bir nima naqa mikrofonni olib qo'yganmiz, ijod qo'yamiz biz ham. Xabarimiz bor unda. O'zimizga bularni ham borib o'zim qiziqib o'zingiz sotib olgan. 1000 dollargacha kolonka, nimalari bilan naushniklari ham bor, mikrofon, hammasini o'zim borib sotib olganman qiziqib. Hamda choy ichib, hamda choy qilib, mana bolalar bilan o'tiramiz, Sony o'ynab, mana shunaqa joy, kak studio. Pastdagi televizorob chiqilgan, ha? Ha, pastdagi televizor, mana bu tepadagi televizorda YouTube'da narsalar ko'ramiz. Pastdagi PlayStation. Bu yerda shu spanerlar mehmonlar kelsa, bemalol shu yerga joylashtiram. 4 ta spanli bor bu yerda ham, shu katta. Tak o'zimniki shu 3-chi etajda. 3-chi etaj. Ha, o'zimning spanim. Bu yoqqa chiqsa ham bo'ladimi? Spaningizga chiqmaymizmi? Ha, bemalol, bemalol. Zinadan liftdan. Ha, zinadan chiqaylik. Bir yerda o'zimning spanim bor. Endi men o'ylashim bo'yicha u yerga kirishimiz shart emas. Chunki oilaviy o'zimizni. Ata bu yerda ham yana terrasada o'tiradigan 3-chi etajda ham bor. Bu yerga ham o'tib chiqamiz. Hali masalan sal tozalash kerak, shunaqa joylari bor. Men bu mehkilar nimalarniki? Ha, bu yerniki, o'zasi. Bu yerniki, lekin bu yerga sal qarab borish kerak, bu yerga chiqmayman-da o'zi. Ha, odatda. Ha, odatda. Shunaqa bir mamutlarni kechpayt, ha, kechpayt yoqib qo'yib o'tirsa bo'ladi-da. Bu yerda ham ko'chada mamutlarning miyaxkilari bor, mamutda qo'yilgan. Chang bo'lib qolmasin deb ichiga. Hali o'tirib olinadigan turimi shu yerda bo'lishi mumkin. Uni sal sal qarab o'ramiz u paytgacha o'zimiz. Shundoq akkuratlashtirib o'ramiz. Atak bu yerga o'zi kamdan kam chiqaman. Lekin kechpaytlari bir-bir bu yerda ham chiqib o'tirsa mazza bo'ladi. Yaxshi. Ha. Nimada tabiatda o'tirsa bo'ladi, xudo xolasa. Bu haqiqatan ham 2 ta 3 ta odam uchun yoki bir 4-5 kishilik oila uchun ham juda katta hisoblanar ekan. Bunga alohida qaraydigan, o'sha parvarish qiladigan odamlar haqiqatan zarur ekan. Albatta, usiz bo'lmaydi. Siz bo'lmaydi. Bu yerda yaqin oradagi o'sha futbol jamoasidagi boshqa odamlar ham shu yaqin orada yashaydimi? Yo'q, men o'zi bizaga mana bunaqa bo'lgan. Bu chista saudiyalik odamlar turadigan joy, lokatsiya deyiladi. Hamma arablar shu yerda turadi. O'zi chetdan kelgan mana yevropeyslar uchun bitta nima qilingan joy bor, lokatsiya o'sha yerda uylarda yevropeyslar turadi. Menga o'shani priglagat qilishgan paytida men shu ko'proq shu arab mestniklar bor joyni tanlam, chunki musulmon odamlar o'zimizga yaqinroq va bir musulmon odam bo'lganidan keyin yevropeyslarda men bu yerda bo'laveraman deb masjiddan shu arablar turadigan joydan uy olingan. To'g'ri. Ha, o'zi bu yerda hamma demak arablar yashaydi. Ha, bu yerda hamma arablar shu yerdagilar, saudiyaliklar. Zo'r, zo'r. Futbol o'sha yana boshiga qaytamiz. Futbol maktablarida o'qimagansizlar boshidan. O'sha oddiy maktabda o'qigansizlar boshida. Futbol maktabida ham o'qiganman desa bo'ladi, qanaqa bir 3 oymi, 4 oy. Birinchi maktabda o'qiganman. Oddiy maktabda o'qiganman, keyin Xorazmda bizani murabbiyimiz Olimboy Davlet degan odam Xorazm Urganch shahar oblastidan edi ular, Yangi bozor degan o'shanaqa tuman bor, o'sha yerda internet ochilgan edi. O'sha trenerimiz o'sha Yangi bozorlik edi. Bizning ota-onamizdan biz yaxshi o'ynaydigan o'sha Urganchlik bolalarni o'sha yerga olib o'tgan o'zi. O'sha yerda ham maktab bor, ham yeb ichar, ham yotog'i bor edi. Internet. Ha, interneti bor edi. O'sha yerda qolib ko'p o'qimaganman. Nima degan, o'sha yerda o'zi Yangi bozori
hisobidan bize Jizzaxga turnirga borganmiz. Tushundingizmi? O'sha yerda turnirga borganmiz. O'sha yerda men Jizzaxni yoqib qolib, keyin Toshkentga o'tib ketganman. Ko'p o'qimaganman deb. Bu yerda o'qiganman, 3-4 oy o'qiganman menimcha, bilmayman, yo ko'proqmi, shunaqa o'qiganman, keyin shu bilan Toshkentga o'tib ketganman. Bu yerda qanaqadir qiyinchiliklar bo'lmaganmi? Aynan moddiy qiyinchiliklar. Toshkentda juda bo'lgan. Chunki biz o'sha kelganimiz etdim-ku, krossovkalarimiz qishlarda turnirga borib kelishimiz uchun Paxtakorga turnirga borib kelardi, Olimpiya zaxiralari kolleji Chilonzorda internatda yotardi edi. Paxtakor turnirga borib kelardi qishda, o'sha oyog'imizdan suv o'tib ketardi, avtobuschilar daji bizani konduktorlar tanirdi. Ko'rardi edi, pulimiz yo'qligini bilib, chiqlaring, o'tirlaring deb konduktorlar o'sha paytda konduktorlar bilardi deb biz o'sha futbolistimiz kichkina bola, pulimiz yo'q. Pul olmasdan bizani o'sha tanib qolgan edi konduktorlar, pul olmasdi. Bir xillar shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan. Yeb ichardan internetda o'sha yeb ichardi, lekin pitaniya biza xohlagancha emas edi. Nima deganda, u yerda faqat grechka, borsh, borsh ham yaxshi borsh emas. Unaqa shunaqa qiyinchiliklar bo'lardi, yeb ichardan, lekin o'sha ota-onam harakat qilardi nimadirlar jo'natishga. Shunaqa qiyinchiliklar bo'lgan. O'sha millionlab orasidan, millionlab futbolchilar orasidan yorib chiqishingiz sabab faqat qiyinchilik. Faqat qiyinchilik deb bilaman. Nima deganda, u qiyinchilik bo'lgandan keyin o'sha hayotingizni o'zgartirishingiz kerak-ku, o'zingizning mehnatingiz orqali. Nima deganda, men bilardim futbol o'yna olaman. Faqat u uni o'zi yetmaydi. Yana ham kuchliroq mehnat qilishim kerak, yaxshi futbolchi bo'lish uchun. O'zbekistonda siz agar yaxshi futbolchi bo'lmasangiz yaxshi pul topa olmaysiz. Yaxshi futbolchi bo'lsangiz, aytganingiz ham bo'ladi, xohlagan pulingizni talab qila olasiz, chunki siz o'zingizga ishonasiz. Siz o'sha komandaga keraksiz. Men o'sha narsani yoshligimdan sezardim, o'sha men kerakli bo'lsam, значит men xohlagan hamma narsa bo'ladi. O'sha men har doim kerakli bo'lishga harakat qilganman futbolda. Keraksiz yoki o'rta me'yor bo'lsangiz, joy ishlaringiz yaxshi bo'lmaydi. Faqat kerakli bo'lishga harakat qiling. Kerakli bo'lish uchun faqat mehnat qilib o'zingiz ustingizda mehnat qilish kerak, ishlash kerak. Ota-onangiz o'sha Xorazmdan Paxtakor yoshlar jamoasiga o'tgan paytingizda shu telefon orqali aytganingizda ular qay darajada qanaqa qabul qilishgan buni? Ular hayron qolgan. Nima deganda, men har doim futbolga borib yurardim. Ular o'ylardi, "Ha, yosh bolada futbol yaxshi ko'radi, borib yuribdi Xorazmda o'sha o'zimizda nimada?" deb hayron qolgan. Men aytganimda ular hayron qolgan. "Qanaqa qilib sen Toshkentga ketding? Kim olib ketdi seni?" deyishgan. Undan ham xabarlari bo'lmagan. Yo'q, men borganimdan keyin xabar berganman-da. Toshkentga meni olib ketishgandan keyin xabar bermay olib kelishdi shu o'tgan meni shunaqa deb xabar berganimda ular hayron bo'lib, "Mayli o'g'lim, qara o'zingni ehtiyot qilgin. Senga yoqdimi Toshkent?" deyishgan. Men aytganman, "Ha, yoqdi. Shu yerda endi futbolist bo'laman, chunki men o'sha katta o'zim televizorda ko'rib yurgan futbolchilarni bor ko'rganimdan keyin yana ham uje menga oldinga yurishga u shak bo'lgan. Oldin oddiy futbolni yaxshi ko'rib yurgan bo'lsam, keyin uje tushunib yetganman, shu men ham shunaqa bo'la olaman harakat qilsam" degan fikr kelganda shuning uchun qolib shu yerda o'ynayman deganman. O'sha vaqtda o'sha yulduzlik maqomida bo'lgan Paxtakordagi futbolchilari iqtisodiy ahvoli qanaqa bo'lgan? Juda ham yaxshi bo'lgan. O'sha men o'sha bazaga borib ko'rganimda Qibray dedi bazasi. Har bittasini mashinasini ko'rganman, o'zim televizorda ko'rib yurgan o'sha Anvar Soliyev, hamma taniqli futbolchilarni ko'rganmanda. Mashinalari zo'r edi. Men u deganman, xos qilganmanda. Demak, harakat qilsa bo'lar ekan degan fikr bo'ldi. Harakat qilsa menda ham bo'ladi deganmanda. Shunga ularga yaxshi havas qilib, ularga qarab, menda ham shunaqa narsa hayotimni, o'zimni hayotimni, ota-onamni hayotini o'zgartiraman deb harakat qilganman o'shalarga qarab. Xo'p. Sizdan 1 yosh katta akangiz bor va ular siz futbolchilik faoliyatingizni davom ettirishingiz uchun o'zlarining karyerasidan kechgan ekanlar. O'zi akangiz qay darajada futbolchi bo'lgan va bugungi kunda ular qanaqa faoliyatlar bilan shug'ullanishyapti? Endi shu oilamizda shu ota-onam Rossiyada bo'lgan sababli bizning sinimiz ham bo'lardi. Sinimiz akam Qarshida Nasafda o'ynardi Qarshida. Men Paxtakorda. Akam shu Qarshida bo'lgan, men Toshkentda bo'lganman, sinim Xorazmda bo'lgan buvimlar bilan uje lekin sinim 96-yil uje yoshi kattaroq bo'lganidan keyin qiz bolaga qattiqroq turish kerak, erkak kishi kerak-da baribir. Uyda ota-onam Rossiyada bo'lgan. Keyin shu uyga ham qaraydigan odam kerak, keyin akam aytgan, "Men senga ishonaman. Men futbol to'xtataman, lekin sen zo'r futbolist bo'lishing kerak, nima deganda sen kuchli bo'lasan. Men sinimga qarayman, uyga qaraymiz" deganda, shu bilan akam menga ishonib, shu karyerasini tugatgan, bo'lmasa Nasafda o'ynardi. Akam mendan
Küçlü bolsa küçlüydü, lakin slab emas edi. Onu bilardim çünkü akamni futbol o'ynashini bilardim de. Keyin shunaqa bo'lganki, akam futbol tugatgan, men o'ynaganman. Akam xohlaganda, xohlagandan ham ortiq bo'lganman çünkü her doim gaplashganimizda u aytadi, men shu darajaga chiqishingni bilardim. Shunsanga ishonardim. Lekin shu payt futbol tashigan paytida menga yana ham bitta nima bo'lgandi, meni deb tugatdi, men u endi shu narsani bo'lishim kerak, zo'ri bo'lishim kerak. U har doim aytardi-da ekan menga, sen zo'rsan, hammasidan zo'rsan, faqat shuni xalqqa ko'rsatgin deb menga kuch berardi-da, chunki men o'yinimni akam bilardi-da. Shunaqa qilib akam tugatdi, keyin akam Xorazmda, endi hozir ham akam hayoti shu biznesmen desa ham bo'ladi, o'zini bizneslari bor. Ha, bizneslari bor. Yaxshigina hozir uylar, restoranlar quradi, shunaqa yaxshi. Birinchi marta ota-onangiz o'sha stadiondan sizni qaysi o'yiningizni ko'rishgan? Ota-onam ko'p o'yinlarimni televizordan ko'rishgan. Keyin ota-onam shu Toshkentga kelib, men bilan yashashni boshlashganidan keyin dadam bilan oyimni kelishgan, sinilar ham hammasi. Endi qaysi o'yin bilmayman, lekin ko'p o'yinlarimga kelishganida gol urardim. Ko'p ular tarafga qarab qo'limni ko'tarib yugurardim. Qatta o'tirgan bilardim, biletni o'zim berardim. Akam kelsa ko'p gol urardim. Ularni ko'rib, gol urganda ular tarafga qarab yugurib borardim. Xo'p, siz Turkiyadagi jahon chempionatidan 20 kun oldin jiddiy jarohat olgan ekansiz. Shunga qaramay Ahmadjon Musayev sizga imkoniyat bergan. Og'riqni zo'ridan oyog'imni bog'lab, ukol olib maydonga tushganman deb aytgansiz. Ana shunda o'zi qanaqa jarohat olgansiz? Aynan shu aytib berilmaganda qanaqa jarohat olingan, qayerda olingan? Ispaniyada biz o'sha jahon chempionat borishimizdan oldin biz Ispaniyaga borganmiz. U yerda shu o'rta oylik o'yinlar tashkil etilganida, o'sha o'rta oylik o'yinida oyog'imni yonini sindirib olganman. Singanida o'sha Osiyo chempionatiga o'zi oyog'im sinib bora olmaganmanda o'zi. Shunaqa qolib ketdim, keyin jahon chempionati endi 20 kun qolganida yana oyog'imni sindirib oldim jahon chempionat. Prem singanmi? Ha. Sinib, keyin o'shandagi xonada yig'lab o'tirganman, nimaga unaqa bo'ldi? Endi o'zimni ko'rsataman degan, endi televizorda hamma ko'rib futbolchini o'zi karyerasidan Osiyo chempionat, mana jahon chempionat yosh talantli futbolchilik ko'rinadigan paytda bu. O'shinaqa men aytdim, ikkalasini ham qolib ketganman, qanaqa jahon chempionatiga borganman, lekin o'yina olmaganman, chunki oyog'imni boylab zaxiradan tushganman, masalan, uju qatingizda og'riq bormi, siz unaqa o'ynamayotgan bo'lmang, oyog'im singan edi. Singan edi. Sinsa o'zi yurib bo'lmaydi-ku. Ha, men o'sha 10 kunmi gips qilib keyin yechib tashlab oyog'im og'rig'ini bo'lsa ham yerga oyog'imni qattiq bosib og'rig'ini tarqatib yuboraman, shundan qiynalib borish, oyog'im ishib yotgan butsa sig'magan oyog'imga, zo'rg'a tiqqanman oyog'imni, shunaqa bo'lib qiynalib o'tkazganman, lekin o'zimni ko'rsataman deb naboroti bo'lgan, yomon tarafga o'zimni ko'rsatganman, muxlislar kim bu, o'yna olmas ekan degan tanqidlarga uchraganman o'shanda. Shunaqa bo'lgan, yaxshi tarafga yurmaganman, lekin o'sha narsalar ham yaxshiligiga bo'lgan, chunki men o'sha narsalar tugiganidan keyin qaytib kelganimdan keyin o'sha Qibrayda bazada yashirdi-yu paytda qolib ertalab kechki payt ikki mahal chiqib o'zim ustimda ishlardim, bitta o'zim chiqib ishlardim, chunki o'zimni tanig o'zim o'rtoqlarim o'sha ular xalqqa ko'rindi, yaxshi nazar tushdi, o'zini o'yinini yaxshi ko'rsatdi, men ham ularga havas qilib men ham shunaqa bo'laman deb harakat qilib o'zim ustimda mehnat qilib keyin sekin-sekin chiqqanman. Xo'p, aka, endi bugun xudo xolasa qayerlarga boramiz? Xudo xolasa bugun endi o'zimiz shu borib, ozgina kiyinib turadigan magazinlarimiz bor, mol bor, bu yoqda yaxshi, o'sha molga borib, aylanib, ozgina o'tirib, ushbu choy poy ichib, keyin xudo xolasa undan keyin vaqt qolsa, o'sha Al-Nasrni magazini bor, o'sha yerga yoki klubimizga xudo xolasa aylanib o'tamiz. Bo'ladi, zo'r. Qani, boshladik. Ketdik. O'z mashina odatda o'zingiz haydaysizmi yoki yordamchingiz? Yo'q, har doim yodgorda. Rulni yodgorga topshirganmiz. Sabab xayol xotirjam masalan. Endi baribir ham trenovkadan keyin charchaydi odam. Charchagandan keyin baribir bo'l o'zbek bola gaplashib borib kelib shu yerda men bilan har doim yuradi. Shu yaxshi menga. Zo'r, zo'r.
Hop, aka mana oyog'ingizni hozir mana mabundan da, to'g'rimi? Qancha bo'lgansiz bu? 1000 dollardan oshiqdi menimcha. 1000 dollardan oshiq. Ha, mana bu sizlarga tepapastchi. Hozir biz kirdik, juda qimmat dedi, o'sha 2000 dollar atrofi. 1.5 ming. 1.5 ming. Qo'lingizdagi soat. Bu yaxshi 4-5 ming. 4-5 ming. Gucci. Bu qancha? Mashhur bo'lganman bularni ham, 500-600 dollar. 500-600. Men nimaga so'rayapman? O'zi bunaqa odatim yo'q, lekin mana eshikdan quloqqa juda vahimali summalarda, to'g'risi endi Instagramingizni ham doim kuzataman. Faqat brend o'sha Nike o'sha eng brend. Nike bularni oldi brend emasda. Ha, bular oldi brend emas. Xo'p, aytmoqchi bo'lganim, o'zi shunaqa qimmat kiyinish shartmi degan savollar ko'p bo'ladi-da. Shartmi qimmat kiyin, qimmat brendlar? Shunaqa men hozir nima desa bo'ladi. Osiyon eng kuchli komandasida o'ynab turib, yonimda shunaqa katta futbolchilar bilan bo'lib turib, agar o'zimga shuni pozvolat qilmasam, ba'bi bu ham futbolistni reytingiga ta'sir qiladigan narsalardan biri. O'shaning uchun siz oldingizdagi atrofingiz sizni o'shanga yarasha hurmat qilishadi ular. O'shani ba'bi ham futbolistligingiz boshqacha bilinib turishi kerakdi. O'shaning uchun ba'bi shunaqa o'zingiz xohlamasangiz ham kiyinishingiz kerak nima deganda. Endi mayli ja ko'p bo'lmasa ham ozgina yaxshi pul topamiz, o'shanga yarasha o'zingizga o'zingiz bu hayotda nima uchun yashaymiz? Yaxshi musulmon yaxshi chiroyli yurish kerak o'ziga qarab. O'shaning uchun yaxshi narsalarni biz kiymasak, siz kiymasangiz boshqa yaqinlarimiz kiymasa kim kiyadi bosh? O'shaning uchun ham men o'ylaymanki, futbolistlar mana shu taraflar ham ajralib turadi ko'pchilikdan. O'sha klubdagi hamma shunaqa yaxshi kiyinadi. Hamma futbolist o'sha brend narsalarni kiyishadi. Albatta ulardan ajralib bo'lmaydi bu borada. Nimaga shu mana men bilishimcha hozir mana Louis Vuitton. O'zbekistonda yo'q ekan o'shalar filiali deydimi? Balkim kirib qolar. Endi kirib qolsa kerak, lekin kirsa O'zbekistonda ham ko'p odam chetga chiqib oladi bu narsalarni. Gucci, Louis Vuitton, o'sha bu yoqdan kiyim ketar kelganlar. Ko'pchilik shu Dubaydan kiyinadi, shunaqa-da. To'g'ri. Bu yoqda hozir 2 oy avval kelib oldim dedingiz, oyoq kiyimmi? Yangilanibdimi hozir? Yo'q, hali hozir so'rasam 2 haftadan keyin yangi kolleksiya keladi dedi, bular meni taniydi. Ha, to'g'ri. 2 haftadan keyin yangi mollar keladi dedi. O'shanda yana kirib ko'ramiz, o'zi olmoqchi edim. O'sha narsalarda. Xullas, savdo borasida bugun ovimiz yurmadi, sabab u yoqqa ham bordik, ko'ngil yoqadigan narsa bo'lmadi. Endi shunchaki kirib aylanmaylik, nimadir olaylik deb harakat qildilar, men aytdim. Mana har bitta bu o'sha narsani ko'rgan payt yuragim og'rdi, shartmaslar desam, yo'q, nimaga olishimiz kerak? Prosti yoqsa olish kerak dedilar, lekin haqiqatdan ham bir yoqadigan narsa bo'lmadi. Bu yoqda ham yangilik yo'q ekan, yangilik mana. Yaqin o'rgana kelgan mana shunaqa narsa. Zo'r. Nasib etsin hammamizga xudo xolasa. Ilohim. Biz ham kiyib yuraylik. Xudo xolasa. Yuragimiz og'rimasin. Oqtepa jamoasida o'ynaganimizda ijara uyimizda kalamushlar yurardi. Bitta tarvuzning kullab yegan vaqtimiz bo'lgan. Deb intervyu bergansiz. Paxtakorda asosiy futbolchiga aylanganingizdan qancha vaqt o'tib moliyaviy mustaqillikka erishgansiz? Ha, Oqtepada o'ynaganimizda qanaqa bo'lgan? Shu Oqtepada arendaga borib o'ynaganman. Kvartiramizda haqiqatdan shunaqa 1-2 marta kalamushlar ko'rganmiz. Nima deganda, teshik joylari bor edi. O'shanaqa joyda yashaganmiz, chunki yashashga joy bo'lmagan bo'lsa o'sha yerda yashaganmiz, lekin Oqtepada o'ynaganim katta futbolga kirib kelishimga qattiq turtki bo'lgan menga. O'sha Oqtepada o'ynaganimizda ham bizga yaxshi tajriba yig'ib olganman. Yaxshi tajriba yig'ib o'sha pitaniya ham juda qiyin edi. Hattoki bir marta birinchi ligada o'ynardik, o'shanda yangi yer bilan o'ynagan, yangi yerga borganimizda Oqtepani xo'jayini yonimizga kelib, birinchidan yugura olmaganmanda, yugura olmaganman. Kuchim bo'lmagan, chunki nima yugurmayapsan, bu deganida aytganman. Ertalabdan beri hech narsa yemasdan o'yinga to'g'ri chiqdim deganda, nima yemading degan. Nima yeyman deganman, hech narsa yo'q deganman, uyda deganman, puli yo'q deganman, qatta olmayman degan. Keyin birinchi tayinlagan borlaring olib kellaringda bolalarga Snickers olib keltirib, Snickers yeb ikkinchi tayinga chiqib yugurib o'ynab yurganman. Shunaqa mayuklar ham bo'lgan karyeramizda. Shu darajada pul bo'lmaydi o'sha paytda. Qani nimaga bo'lmaydi? Misol uchun qanaqadir bir oldindan bir kelishuvmi, bir Yo'q, siz Oqtepada o'sha paytda pul uchun emas, o'zingizni katta futbolga o'tish uchun tajriba yig'ishingiz uchun o'ynaladigan payt edi-da, yoshlar uchun chiqarilgan komanda edi-da o'zi. Tajribali bolalarni ko'rsatib berish o'shanaqa payt u komanda edi-da, u yoqda qanaqadir pul yo'q edi. Endi pul olardik, oyligim 50 ming so'm edi.
50 ming so'm oylik olardim. O'shuna qaman, lekin u o'sha xo'jayini, Oqtepaning xo'jayini juda ham katta yordam bergan bizaga. Juda ham katta yordam bergan. Ko'p men borib, men shunaqa deb aytsam, G'anisher aka ismlari, G'anisher aka shunaqa shunaqa desam, aytardilar, berlaring, yordam berlaring dedi. Qornim ochsam, pul berishardi, 10 ming, 5 ming borib, shunaqa pitaniya qilib yeb ovqatlanib bir yil o'ynaganmiz o'sha yerda, lekin majbur bo'lganmiz, chunki orqaga yo'l yo'q. Orqaga mundoq qaraysiz, orqa o'zi yomon. U yomonga qaytish variant emas. Harakat qilish kerak oldiga yaxshi narsaga. Mayli, hozir och bo'lib, ertaga qornim to'yar degan maqsad bilan u yaxshi o'ynab, o'yinni o'yinga o'zimni ko'rsatib, keyin yana 2011-yilda edi menimcha bu. 2011-yilda. Men oradan o'shanda 12-13 yil o'tibdi-da. 12-13 yil oldingi bo'lgan narsa. Shunaqa bo'lgan, qiyinchilik juda kuchli bo'lgan. Bu hali esimga tushgan narsalarning biri, lekin Oqtepa jamoasi shu xo'jayini haligacha yaxshi aloqadamiz. Bu qiyinchilik faqat sizda bo'lganmi yoki boshqalarda ham bo'lganmi? Yo'q, men bilan 3-4 ta bola bor edi. Ular futbol bittasi hozir qatta o'ynayapti. Xurshid degan bola o'ynayapti. Obodda o'ynayapti. Menimcha keyin ikkitasi o'sha o'ynamayapti. Ikkitasi tugatib yubordi. Bu o'sha qiyinchiligiga chidamasdan. Ha, endi shunaqa. Keyingi etapga o'ta olmagan. Ha, keyingi etapga o'ta olmagan, lekin o'ynagan bizlar bilan o'shanda, lekin uje ular to'xtatdi karyerasini. Aytmoqchi bo'lganim, o'sha yerda deylik bir 20 ta bola bo'ladigan bo'lsa, 20 ta ham xuddi shunaqa qiyinchilik bo'lganmi? Qolgan bolalar o'zi Toshkentlik bolalar edi-da, uyi bor edi. Biz oblastdan kelgan 5 ta 6 ta bola edik o'sha komandada. O'sha 5 ta 6 ta 2 ta 3 tasi tashab yubordi-da. Qolganlar hozir o'zi Toshkentlik bolalar ular futbol ham o'ynamayapti uje. Menimcha futbolist. Moliyaviy mustaqillikka qachon yetgansiz shunda? 2015-2016'dan uje pul topib, yaxshiroq pul topishni boshlaganman menimcha 14'dan. 14'dan, ha, 14'dan boshlaganman. O'sha pul yig'ib uyga jo'natib, uje pul qanaqa miqdor uchun, qanaqa miqdorda pul va qandoq yig'iladi o'zi futbolchi qandoq pul yig'a oladi? Har bitta o'yiningizdan yutug'ingizga pul olasiz, undan tashqari oyligingiz bor. Bir oyda masalan 4 ta o'yin bo'lsa, 4 ta o'yindan g'ideta bir 10 milyondan ko'p topardim o'sha paytda. 10 milyondan ko'p topardim. Chunki premium 3 million shunaqalar bo'lsa ham, 4 ta o'yinni Paxtakorda o'ynardik. O'sha yillar Paxtakor chempion bo'lganmiz yana. Har o'yinni yutardik, o'sha premiya tushardi, olib uyga jo'natardik, yig'ardim, uyga jo'natardim. Shunaqa bo'lib pul topishni boshlaganman. Lekin ba'zi katta pulni Lokomotivga 2017-yili ijarada o'ynab yurish uchun men Lokomotiv olgan, o'shanda topishni boshlaganman. Taxminan qancha pul? Yaxshi pul topganman yo'lda. Taxminiy. Endi masalan Paxtakorda o'sha paytda 5-6 million oylik olardim-da, lekin bu yoqqa o'tib uje 25 milliondan ko'p pul olishni boshlaganman oylikni o'zi. Premiyalardan tashqari oylikni aytaman. Bu 25 million ya nimalar sotib olgan? 2017-yil, 2017-yil. Bundan 4-5 ming dollar bo'lganda kamida. Ha. Shunaqa pul bo'lgan. Birinchi uyni qachon olgansiz? Ungacha o'sha paytda ham ijarada yashaganmi? 2016-yil olganman. 2016-yil. Qanaqa uy edi u? Chimganda dom olganman, 2 xonali dom olganman. Uni ham Paxtakorda o'sha Samuel Babayan olishimga yordam bergan. Yig'gan pulim bor edi, keyin qolganini Samuel Babayan 10 ming dollardan ko'proqni qo'shgan. Mendan senga yordam deb, keyin o'sha pulni olib uy olganman. Birinchi uy. Birinchi uy mana. O'sha bu. U hozir ham bor uy. Ha, u qoladi u. U qoladi. Bizda eng shirali uylardan biridi u. Oddiy uy bo'lsa ham haligacha bor. Hozir unga Xorazmdan singlim olib kelganman. Bolasi Paxtakor Kitsga boryapti yoshlarga. O'sha yerda singlim turibdi. O'sha yerda turibdi. U uy qolsa kerak, sotilmasa kerak. 2011-yilda Meksikada bo'lib o'tgan o'smirlar o'rtasidagi jahon chempionatidan keyin bizning futbolchilarimizga bittadan Spark berilgan va bu Sparkdan keyin shu futbolchilarimiz o'sha yaxshi natijalar ko'rsatmay qo'ygan va odamlar orasida o'sha vaqtda shunaqa gaplar tarqalgan ekanki, o'sha Spark bularni sindirdi, ya'ni qanaqadir bir moliyaviy rag'bat bularni sindirib qo'ydi. Lekin siz xorijdan shu jumladan Saudiya va Amirliklarda futbolchilar millionlab dollar maosh olish haqida ko'p gapirasiz, gapirgansiz. Ko'p pul yosh futbolchilarni rostdan sindiradimi? Nima uchun sindirib qo'yishi mumkin?
Ve eğer sindir adıgın bolsa, şu milyonlab dolar oladıgın bu futbolçilerin karama karşı gap bol yaptır oldu. Yo, birinci soruyla cevap veririm, o şu Spark bergen bollege. O Spark oldu ula toru, lekin o degen ula Özbekistan'daki en küçük futbolist mesela dupeydi. O şu yaştaki küçük futbolçiydi. Ulardan bir yaş kattılar var. 17 yaşlı mesela. Ulardan küçük bolle ki, prost ula hal halkı nazarga tushmagani edi. Chunki mi? Ula halkı nazarga tushib qo'ydi, hamma o'yladi, bo'ldi shu bolla O'zbekiston kelajagi deb o'ylab qoldi. Mesela hazır 20 yaşlı Jahon Osiyo chempioni bo'ldi, mana Jahon chempioni ketdi. Ulardan yaxshi bolla var hali, 21-22 yaşlı bolla. Prost bula hazır halkı nazarga tushgan bolla xolos. Ulardan kuchli bolalar bor. Ulardan 1-2 yosh, ulardan 1-2 yosh kichkina bolalar, ulardan kuchli bolalar bor. Prosta bular hozir o'sha yaxshi natija qildi. Bu yaxshi. Lekin ulardan kuchli bolalar bor-da, hali xalq nazariga tushmagan. Prosta o'sha bola meni o'zimni ham keltirib ayta olaman. Osiyo chempion, jahon chempion o'zimni ko'rsata olmadim. O'ylashdi. Masalan, o'sha ko'ringan bolalar bo'ldi, kelajak bo'ladi deb o'ylashdi. Lekin bu yerdan mana biza chiqib keldi. Tushundingiz-a? Men aytmoqchimanki, u bolalar yo'q, yaxshi rezultat ko'rsata olmadi. U bolalar ham harakat qildi. Bu bolalarni hammasini tanirdim de. Harakat qildi. Yo, ulardan kuchli bolalar bor edi. Chunki o'sha paytda ular 94-yil bolalar, biz 93-yil bolalar edik-da. Tushunasizmi? Biz ularni bilardik, ular bizani bilardi. Biz 93-yilda qanaqa kuchliligimizni bilardik, prosta hali biz xalqqa ko'rinmagandik. Lekin uje biz ko'rinishni boshlaganimizda u bolalar o'zi ichidan biladi, biz ulardan kuchliligimizni, uni hali xalqali ko'rmagan edi faqat. Xuddi mana shunaqa narsada, endi qolgani harakat qildi, bo'la olmadi, yo'q bo'lib ketdi. Ulikan maaşın ya ki pulu bergeniz, kanaka tasir kimiydi? Ne demek ki siz, mesela Osiyo chempioni bo'ldingiz, kanakadır bayrog'ingizni ko'tardingiz, kanakadır narsa qilish qilishmas, yo noto'g'ri de, bolalar mehnat qilyapti, ularni xursand qilish kerak, berish kerak, to'g'ri. Ota-onasi haydaydi bittasini, bittasini o'zi haydashi mumkin, lekin qanishni xursand qilish kerak, chunki ular o'shanga mehnat qilyapti de baribir, ich-ichidan. Tushunasizmi? O'shaning uchun aytmoqchimanki, unga qarash kerak emas. Masalan, hozir men Osiyo chempioni bo'ldi, o'sha bolalar qani? Ulardan hali ko'zi ko'rinmay turgan bolalar chiqib kelganidan keyin u bolalar avtomatik ko'zi ko'rinmay qoladi. Ulardan kuchli bolalar bor chunki. To'g'ri ishlagani chiqib ketishi mumkin zo'r bo'lib. Ishlamagani qolib ketadi chunki undan kuchli bolalar bor hali ko'zi ko'rinmay turgan. O'zi mana bu Saudiyada o'smirlarga, o'smirlar futboliga munosabat qanaqa va ular qay darajada rag'batlantiriladi? Bu yerda tasavvurimiz uchun da bu endi. Bu yerda mana yaqinda men aytaman Timur Kapadzeno o'sha finalga chiqdi Saudi Arabistonida o'sha terma yoshlar termasi yutqizib qo'ydi. Kelishganidan keyin meni klubimda o'ynaydigan o'sha chempion bo'lib kelgan Saudi Arabiston termasi o'ynaydigan bolalar bor, bitta ikkita o'shandan so'radim. Necha puldan berdi desam, har bittasiga 300 ming dollardan beribdi. Ba juda katta pul berishadi. Yo'q, unaqa bularda puldan nimadan muammo yo'q. Sami Glavni o'sha Saudiya chempion bo'ldimi, davlatini ko'rsatdimi? Bo'ldi, shu rag'batlantiriladi, pul beriladi, pulni nima qilsa o'zi qiladi. Agar xohlasa u pulni masalan chetroyga qo'yib yana ham mehnat qilsa, yana ham ko'p pul topa oladi, buni tushunadi, biladi. Faqat mehnat qilib o'ynash kerak edi, shuna. Boshida shu kelganimda mana shu trenirovkalarda ham qiynalardim, juda issiq edi-da. Juda issiq edi. O'yinlarda ham yugurganda va tez charchab qovurdim. Issiqda masalan yugurganingizda ichingizga issiq nafas olasiz-da. Ha, saunada o'tirgandaqa. O'tirganda ham shunaqa. Ha, o'shaning uchun ham men bu terma jamoa klublarimiz liga chempionatiga keladi-yu. Qiyinda o'ynash, chunki bularni bolalar o'rganib bo'lgan bu narsaga. Ba'zi chetdan O'zbekistondan kelgan normal havoda yurgan bolalar birdan o'rganish qiyin bu narsaga. Mana hozir qimmat-qimmat brendlarga boryapmiz-ku. Endi har bittasi o'shaganimiz 1000 dollar, 1.5 ming dollar oz mana usti boshingizdagi o'zi umuman sizni shundoq kiyimlaringiz o'zi menimcha 10 ming dollardan baland hozir. Shundoq soatlar bilan hisoblaganda. Lekin bir paytlar kimnidir ham kiyimini kiygansiz deylik, akangizmi yoki bir jiyaningizmi shunaqa holatlar ham bo'lganmi yoshlik paytingizda? Endi akam bilan yoshligimizda meniki yo seniki bo'lmagan. Turganni kiyib ketaverganmiz. Masalan, unaqa bir tortishmaganmiz ham, libon kiyib akam bilan chunki yoshim ham 1 yosh bo'lganda mana. Razmer ham pashti bir xil bo'lganda. O'shaning uchun to'r kiyib ketaverardi, lekin men akam bilan bo'lgan bo'lsam shu 10 yoshimgacha bo'lganman. Keyin men Toshkentga ketganman, lekin internatda bo'lganman. Internatda ham lekin o'shanaqa bo'lardi, bir bolalar bir-birimizni kiyimlarimizni kiyib turardik. Masalan, qatqadir bormoqchi bo'lsa, sal biron tozaroq yangi olgan o'sha
Farhatskiydan ipodromni olgan yangi futbolkasini so'rab turilardi. Ha, albatta u berib turardi bolalar ham, chunki hamma viloyatdan kelgan bolalar bir-birini kak poddershka qilish uchun ham beraverardi. Unaqa narsa nima qilmaslik, yuvib yana topshirib berilardi. Shunaqa vaziyatlar bo'lardi, lekin u narsasiz iloji yo'q. Oybek Qilichov kapti oldi. Oybek Qilichov bilan aka-ukamiz haligacha Paxtakorda o'ynardi. Kapti olib keldi. Shunda olganman, bitta haydab ko'rib o'tirganman, shunaqa yoqib qolgan. Toshkentda u payt uyim yo'q edi, bazada turardim Qibrayda. Lekin o'sha pulni yiqqanmandek kapti olganman. Uyim bo'lmasa ham birinchi bo'lib kapti olganman. Nima deydi, o'sha narsaga ko'nglim tushganda shunaqa birinchi oq kapti olganman. Azgina minib yurib. O'sha vaqtda bemalol kapti olganman, pulga uy bergan, to'g'rimi? Ha, 30 ming dollarga olganman. Ha, u bemalol. Ha, u payt bemalol ikki xonali uy olardim. Mana bu yerdan ko'rasiz. Captiva'dan keyin qanaqa mashina olgansiz? Captiva'dan keyin anu Azimxonni mashinasini olganman. Malibu navorot qilingan Mers. Uni olganman. Captiva'ni sotgansiz? Captiva'ni yangi oxirgi Captiva'ni olib uni sotdim keyin. Ha, u Captiva'dan keyin yana Captiva olgansiz. Ha, qora Captiva ham olganman. U oq Captiva birinchi Captiva 2 edi. Keyin undan keyin 3 chiqdi. 3ni olmadim, keyin 4 chiqdi, 2ni sotdimda Malibum bor. Keyin to'r oldim. Mana shunaqa. Keyin undan keyin Lokomotivdagi chempion bo'lganimizda Gentra beruvdi. Akamning o'zi Gentrasi bor edi. U Gentrani ham akamga berib yubordim. Ha, podarok. Ha, podarok. Shundoq yangi Gentra. Keyin undan keyin ko'p mashinalar oldik. Hammasi yaxshi mashinalar olindi. O'zbekistonning o'sha Malibu kapta shu oxirgi Malibu hammasidan-da shunaqa mashinalar ham. Onangizga birinchi bo'lib Nexia podarok qilgan. Ha, chunki oyim haydashni bilmasdilar-da mashina. Avtomat korobka olib berdim, shtob urilsa ham nima bo'lsa ham shu achinmaslik uchun Nexia olib berdim, shtob o'rgan o'zim o'rgatdim ham. Mashinada mashinada palasada yurasiz, pavorotni yoqasiz, qaraysiz, bunaqa mana shu 60 dan oshmasdan haydaysiz, kim signal bossa ham orqangizdan deb o'rgatdim o'zim Nexiada. Keyin undan keyin oyimga Gentra olib berdim, undan keyin Sonata shunaqa. Dadamga hozir endi xudo xolasa mana shunaqa katta Land Cruiser Jeep olib bermoqchiman dadamga. Dadam hozir ham bor-a mashina? Ha, shu Malibular. Malibu. Ulardan shunaqa. Dadamga Jeep yoqadi-da. Captiva bor edi, Captiva men bilmayman dedilar. O'sha Captiva qora Captiva bor-u. Keyin dadamga berdim-da, yo'q menga bo'lmaydi, men Jeep yoqtiraman dedilar, katta. Keyin hozir dadamga Jeep olib bermoqchiman, aytsam, yo'q, paka kerak emas, men remontlab bo'yapti dedi. Hozir gaplashyapman endi Dubay bilan. Mana shu Jeepni shunaqa bir podarka qilaman o'zlariga, shu katta mana shu yoqtiradi-da. Ha, paka hozir o'zingizda yo'q. Yo'q, o'zim ayolim mashina haydab ketaveraman. To'g'ri, Malibu'ni shuni haydab ketaveraman hamma joyda. Yo'qligini ham o'sha sababi bor ekan. Ha, yo'q. Ya'ni boru endi o'zi ayni paytda u yerda olib qo'ymaganing sababi? Ha, yo'q, O'zbekistonda olmasligim ham sababi, chunki o'zim O'zbekistonda bo'lsam 10-15 kun bo'laman. Hozir inamarka olsam, palon mingada masalan, keyin yil eskirib boraveradi, yangi kolleksiyasi chiqib kelaveradi uni ham. Shuning uchun qachon O'zbekistonga borsam, polni keyin olaman qanaqadir. Oyim bilan dadam Matiz olishgan bir marta Rossiyada ishlab kelib. Matizni olib kelishganda akamga berishgan. Men haydasam berishmasdi. O'zi Toshkentdan bir borardim, bir haydasam berishgan, etardim. Bir marta qattiq haydaganman, sal mashina sal ko'tarilgan bitta tarafi. Birdan burulaman deganmanda. O'shanda senga berib bo'lmaydi deyishgan. O'sha payt jahl chiqib aytgan, "Mali ko'rasiz, O'zbekistonda eng zo'r mashinalarni olaman, sizlarga bermayman" deganman. Keyin hamma eng zo'r mashinalarni oldim, lekin hammasini ularga berdim. Endi jahl sizda aytasiz, lekin o'sha ota-ona uchun, aka-uka uchun da baribir ham. Mana keldik. Endi futbolni juda ham yaxshi tushunmagan odam sifatida, lekin o'sha futbol bir qanaqadir chempionatlar, turnirlar va umuman nimadirlar bo'layotgan vaqtida juda ko'p odam negativ yozishadi. Shuncha pul sarflanyapti, shuncha pul ketyapti, lekin oqlasha olmayapti futbolchilarimiz degan fikrlar doim bo'ladi. Shuncha pul o'zi qay darajada? Mana endi siz o'sha dunyo miqyosida fikrlisiz, o'sha mashhur futbolchilar bilan ham o'ynagansiz, o'ynab kelyapsiz, ularga qarshi ham o'ynagan odam sifatida shuncha pul o'zi futbol uchun. Umuman mana misol uchun men kinoda bilaman, kino miqyosida kinoga aytishadi juda katta pul sarflashyapti deyishadi, lekin kino miqyosida u katta pul emas. Shu futbol miqyosida qay darajada bizda o'sha shuncha pul deydigan darajada katta pul sarflashadi. Katta pul qani shuncha pul?
Ben görmüyorum ama futbolda ona kadar. Şuna kadar fikirler var da, komentlerde ya da başka her türlü fikirler var. Şimdi adamla şuna koyuluydu ki futbolda istişim katta pul tükeledi böyle şeyde çekildi. Lekin ona kalmaz, ben hemen Özbekistanlıyım, Saudiyeniyim bilemem de. Pul Saudi'de tükeledi futbolda. Özbekistan'da mı? O'zbekistonda faqat bolalar harakat qilyapti, o'ynab, zo'r bo'lib chetga chiqib ketib, yaxshi kontrakt olib, chetda o'ynashga harakat qilyapti. Tushundingizmi? To'g'ri, stadionimiz bor yoki bitta ikkita, lekin bu yoqda Saudiyada har bitta klubni shunaqa bir sistemasi bor, hamma professional futbolistga nima kerak bo'lsa, nima o'sha futbolga kerak bo'lsa, hamma narsa bor. Bizda o'zbek klublarida bo'lsa 2-3 ta komandada o'sha narsa bor. Qolgan klublarda yo'q. Bu yerda 16 ta komanda bo'lsa, 16 ta komandada ham bor-da o'sha narsa. Tushunasizmi? O'shanda o'sish bo'ladi. Bizda pul tikilyapti deyishadi. Bitta ozgina masalan stadionni yo'q, yo'qni remont qilib yoki bitta stadion qilib qo'yib pul tikilyapti deyish narsa noto'g'ri narsa. U bilan zo'r bo'lib qolmaydi-da. Tushunasizmi? Klublarni kuchaytirish kerak. Yaxshi legionerlarni olib kelish kerak chempionatimizga. Mesela o'sha klub olib kelganidan keyin yaxshi legionerlarni o'sha O'zbekiston futbolchilari ham o'sha legionerlarga qarab o'shani o'tishga harakat qilib turib ham harakat qilib o'ynab o'sadi. Tushunsa? O'shuna qilishga chempionat o'stirish kerak. Mana Saudiya chempionati juda ham kuchli-da masalan. Hamma legionerlar bitta Ronaldo emas, Ronaldodan tashqari ham nechta legionerlar bordi bu yerda Yevropada o'ynagan, o'sha Manchester Unitedda o'ynagan Juventus'da oynayan başka oyuncular vardı bir adı küçülü. Porto'da oynayan küçülü çempiyonatlardan kegen futbolçular köp. Zahşut uşayam, Saudiya terma cemasiyam, Saudiya çempiyonatiyam küçülüydü. O kagen ballariyam, Saudiya'li ballariyam uşalaya karab hareket kuatdı. Bizden hem çempiyonatı küçaytırış geri. Şuna kadar bilen, çempiyonatı küçaytırış geri, pul tikiş geri. Ben hazı geplaşamam, bittik de nemala bilen, balla bilen. Dedi, 3-4 aylık harcı var, pul yok mu kamanda da, nima qilamiz bilmayman dedi. Tushunasizmi? Faqat sizlar qaramaylamanmi, terma jamoa yoshlar hozir kelibdi, Osiyo chempionatida chempion bo'ldi de, stadion to'ldi, u degani ko'p pul bor futbolga. Yo'q, uni futbolistlar qilib beryapti o'sha narsani, muxlislarni yig'ayotgan futbolistlar o'shanaqa finalga chiqib O'zbekistonda bayram qilib beryapti dedi, ular noldan qilib beryapti dedi, tushunasizmi? Ja, noldan demayman, to'l qanaqadir bizde ham nimalar bor, lekin kam, kam chunki kamni yana ham qo'shishimiz kerak deb o'ylayman. Juda ham katta oldiga shak qilishimiz kerak futbol bo'yicha. Agar futboldan juda katta foydada, chunki agar o'sha bitta O'zbekistondan futbolchi chetga chiqib ketsa, O'zbekistonga katta foydada bu. Nimaga? Kontrakt tuzadi, to'g'rimi, bitta komanda bilan. O'sha kontrakt nech pulga kelsa, o'sha pul O'zbekistonga olib kiradi-da. O'zbekistonga pul olib kiramiz bizlar. O'zbekistondan olib chiqib ketmaymiz-da. Naborot, masalan, Odil aka, Ahmedov, Sardor Rashidov, Server Jeparov, oldingi pakalini Qosimovlar, masalan, nechta legionerlar bo'lganda chetda o'ynagan. Hammasi O'zbekistonga pul olib kirgan-da, olib chiqib ketmagan. Naborot, biz O'zbekistonga futbolistlar to'g'ri, masalan, o'sha jahon chempionatiga chiqmayotganimiz katta muammo bo'yapti-da, masalan, o'sha ko'p tanqidlarga uchraladi. Lekin boshqa tarafini ham qarash kerak-da, necha millionlab o'sha futbolistlar pul olib kirgan, haligacha olib kirilyapti masalan, mana o'ynayotgan, chetda o'ynayotgan futbolistlar. To'g'rimi? Biz nima deganda o'sha Toshkentda yoki bitta uy quray deydi, Toshkentdan dom olay deydi-da, bu yerda olayotgan oyligini O'zbekistonga olib kiradi-da. Har qanday holatda ham shunaqa. Har qanday holatda ham futbolistlar foyda olib kelyapti O'zbekistonga, zarar olib kelmayapti. Ya'ni eng ko'p ya'ni tanqidga futbolistlar uchraydi, o'shanga hayron qolaman-da. Qolganlarni ko'ramiz-u, dam olgani chetga chiqadi-da. O'zbekiston pulini chetga olib chiqib ketib, yo'qotib keladi. Biz olib kiramiz nabarat O'zbekistonga, uyiga olib kiramiz. O'zbekiston futbolchilari men o'ylashim bo'yicha katta ish qiladi, prosta xalq uni ko'rmaydi yoki kimdirlar tushunmaydi u narsani. Shunaqa deb bilaman. Xo'p, faoliyatingizda Babayan juda ham bir qiziq shaxsda. Mana hozir aytdingiz 10 ming dollar, hattoki qarz berganmi yoki shunchaki bergan? Shundoq bergan. Shundoq bergan. Lekin o'sha yoshligingizda juda ham ko'p fin qilganligingiz uchun zaxirada qoldirar ekansizni. Lekin terma va paxtakorga murabbiy bo'lgan vaqtda buni fikri o'zgarganmi yoki unda ham o'sha zaxirada qolishda davom etganmisiz? Yo'q, uni o'sha paytda uni
trenerli stili menga to'g'ri kelmasdi. Men unga to'g'ri kelmasdim. Tushundingizmi? Uning stili boshqacharoq edi. Lekin bora-bora birinchi u termaga ham chaqirgan, u termaning trener bo'lganda meni chaqirgan. Lekin o'shanda birinchi Iron bilan tushib o'ynaganimda ham shu aldab momentlar sazdavat qilganimda o'zi ham aytgan Jalol o'yinni o'zgartirgan, o'zingga ko'proq kaptonni olib momentlar sazdavat qilgan deb. Uju uni ham fikrisangiz lekin o'zgarishni boshlagan, men ham u aytgan qanaqadir etaplarni to'g'irlashni boshlaganman. Tushunasizmi? Lekin Samuel Babi ham ko'pchilik o'ylaydi, meni karyeramda qanaqadir dushman yoki meni karyeramni sindirmoqchi bo'lgan odam yo'q. Unaqa deb o'ylash kerak emas. U qanaqadir ma'noda meni tarbiyalamoqchi bo'lgan futbol taraflami? Qanaqadir ma'noda meni har doim o'zimning xarakterim bor. Men yo'l tura olsam bo'ldi deb shunaqa bo'lganmanda. Shu taraflama sal balans topish qiyin bo'lgan o'rtada-da. Lekin atnashinamiz har doim urushardik, ertaga o'g'lim derdi meni. Bugun urusdi, ertaga o'g'lim meni bu derdi. Bu nimaga yaxshiligini bilgan? Yaxshi emas u bilan. Har doim atnashinamiz yaxshi u bilan. Haligacha yaxshi odam bilanman, chunki paxtaga kelganimda ham o'shalar qarab katta qilganda baribir. Ular odamda emotsiya har doim bo'ladi. Bitta masalan uyingizda masalan qarang. Ota-onangiz bitta sizga qattiqroq gapirsa u odam bilan gaplashib keta olmaysiz-ku. Gaplash bo'ldi, to'xtata olmaysiz-ku atnashingizni. Samuel Babayan ham mening hayotimda shunaqa shaxslardan biri. Bir urushimiz mumkin bo'lgan, qo'ysangiz-chi deyishimiz mumkin yoki bo'ldi unaqa u deyishim mumkin. Urushish qanaqa darajada bo'lardi misol uchun? Eng yomoni qanaqa bo'lgan? Tasavvurimiz. Endi da qanaqadir so'kinib urushlar ham bo'lgan, lekin u narsani biz bir-birimizga qanaqadir yaqin olmaymiz, chunki emotsiyada bo'lgan narsalar. Emotsiya har narsa bo'ladi-da emotsiyada. O'shaning uchun aytmoqchiman, qatnashinamiz har doim yaxshi o'g'lim silamani deb haligacha nima qiladi? Biz o'zimizni kattamiz, starshimiz deb qabul qilamiz u odamni, haligacha hurmat qilamiz. O'zbekiston futboliga juda ham katta hissasini qo'shgan odamlardan biri u. Xo'p, fint qilish bu tug'ma qobiliyatmi yoki mehnat natijasida shakllanganmi? Tug'ma bo'ladi, uni o'stirish uchun mehnat qilasiz. Shuni tug'ma bo'ladi. Bolaligingizdan bo'lganmi? Ha, bolaligingizdan o'sha aldab fint qilib yurasiz, lekin uni katta futbolda uni to'g'ri o'shash uchun trenirovkalarda yana ham ko'proq tajriba qilishingiz kerak. Unga ham mehnat kerak. Tushunarli. O'zbekiston milliy terma jamoasi libosini kiyib, terma jamoa sharafini himoya qilish har bir o'zbek futbolchisi uchun sharaf. Siz milliy jamoa safida maydonga tusha boshlagan paytingizdan qanday xotiralar qolgan? Har doim shu terma jamoa libosida maydonga tushganimda, har doim birinchi marta tushgandagi hissiyot bilan tushaman. Chunki millionlab xalqimiz tomosha qilib turadi. Juda ham katta emotsiyada o'ynayman. Juda ham shtob yutishimiz kerak faqat. Orqamizda qanaqadir urush bo'yotdiki, o'sha urushda biz yutishimiz kerak deb qaraymanda. Chunki orqamizda xalqimiz turibdi. Masalan, shuncha bizani duo qilib yutishimizni xohlab turganlar odamlar har doim ko'pdi. O'shaning uchun ham har doim birinchi marta tushgandagi hissiyotlarga to'la tushaman. O'shaning uchun nima deb bu juda katta sharaf. Har bitta futbolchiga nasib qilmaydi. Shunaqa futbolchilar bo'lganki, terma jamoa libosini kiymasdan o'ynab karyerasini tugatgan futbolchilar bo'lgan. Men oldindan shu terma jamoa libosida o'ynab, xalqning yaxshi nazariga tushib, xudo xolasa shu terma jamoaning eng yetakchi o'yinchilaridan biri bo'lishga harakat qilganman. Xo'p, klubda bitta tarkib yillar davomida o'ynashi mumkin. Termada endi o'z nomi bilan terma har xil almashib turadi bu narsa. Milliy termaga yangi yosh futbolchilar kelganda, ular bilan o'sha vaqt mobaynida til topish qay darajada oson yoki qiyin bo'ladi? Termaga yangi futbolchi chaqirilishidan oldin masalan o'sha kimlarni chaqirilishi mumkinligini o'zingiz futbolchisi bilamanda. Mana shu bolani chaqirib qolishim mumkin, mana shu bolani chaqirib qolishim mumkin deb o'yinlarini ko'raman-ku masalan hammani. O'sha bola kelsa termaga uning stiliga moslashib o'ynashishga harakat qilaman, shu deb unga oson bo'lishi uchun. Tushundingizmi? Shu deb u keldi, terma jamoada qanaqadir katta bosimga tushib qolmasligi uchun u o'yna biladigan stilga ko'proq men unga moslashib, unga qulaylik yaratishga harakat qilaman, shu deb qo'limdan kelgancha yordam beraman. Shunaqa moslashamanda, shu deb unga oson bo'lsin deb. Qo'ldan kelgancha qo'llab-quvvatlashga harakat qilaman har taraflama. Yon berar ekansiz-da. Bu yer qayer edi?
Bu ya özümüz şu mehmonlar kelsa yoki özümüz turistik restoran madudiga kelib shu yerda yaqinlar bilan o'zimiz bir xil payt kechki ovqat ovqatlanamiz, ujin. Shu yerga sizlar bilan bugun mana keldik. Shu yerda ovqatdan turibcha ovqatladik. O'zimizga yaqin o'zbeklarga yaqin ovqatlar, o'shaning uchun. Bu yerda ovqat haqiqatan ham biroz muammoroq ekan. Ha, bu lekin yashasangiz bu yerda o'rganib ketasiz. Men ham boshda qiynaldim, keyinchalik uje o'rganib ketdim bularni ham shu ovqatlarga. Bular ko'proq quruq yeydi, bizada yog'li-ku. Bular sal shunaqaroq. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nasha, kayf hal? Habibi, kayf hal? Alhamdulillah, tayyibin. Kayf hal? Alhamdulillah, sadiq, ha? Ha, biz from Uzbekistan. Halas, halas. Ha, mashallah. Kullana nhubbu Nasr. Selfie or take? Because I'm from Nasr. Masha'Allah. Before 10 years, you speak English? Aywa. Before 10 years, 15 years, I've been membership in Nasr Club. Oh, Masha'Allah. The Prince Al-Amir Abdurrahman bin Saud Al-Wahid. Masha'Allah. Ya marhaba. Ana ma'a Captain Nasir Al-Ghouf, Ba'ad Al-Nasr. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Kayf halak? Alhamdulillah. Alhamdulillah, tayyibin. Alhamdulillah. Kulli hina asdiqa'ak hina? Aywa, hadith. Inshallah Al-Nasr kuyis. Inshallah, inshallah. Inshallah, habibi. Nubat shid halak. إن شاء الله أبين. شكراً. شكراً أبين. شكراً. أوكي. شكراً. أنا أول شيء أحبس بيوعدها مثال أغرى وقت لاردة. فوتبول شو شو عموماً يش ممكن بوما يعني كنا قدر بيتانه لبارم بو سلقة خاي درجة ده تأثر كلاه خاي درجة ده قيني ديو كي. يا حاضر. من وزير ترنورف كدن كيلد مه. ترنورف كدن چی کنم نه که آقاط لانب كيلد مه. یاد ازم از آقاط لانه دیگه بیتانه امز بار و شو ازونه. خنا خا آقاط یش کریلی حق ده. Özü adın işçiler vardı. Şuna özümüz avukatlarını yiyip geldi. Şimdi bir oda avukatlarını yediğin avukatlarını mesela mamı burger, mamı free narsala özü futbolçuge keçiş payıttı kereymez. Kereyim çünkü vest berişi mümkün nişniydi. Buna kadar avukatlanmıydı mamı non. Mesela bu narsala futbolçuge ucu zarar geçtiydi, fayda geçilemiydi. Çünkü biz her zaman turnuvadan ki özümüzde işte etkileyen programı bu işte pitaniyamız var. O şu avukatlanıyımız her zaman. O şuna avukatlanamız. Lakin buna avukatlanış futbolist ki her zaman şu avukatlanış bu işte zarar berber. Berber yap dursa bu olaydı. Hazır bana dostumuz Abdullah Emre de yakışık yapaydı. Uzbekistan'a borganizde koyardı koymuş cülüküp mehmonga çakırışadı sizin. Xohlasangiz, xohlamasangiz borasiz va bizda bitta narsa bor, ovqat yemasa qanaqadir hurmatsizlik ham hisoblanadi. Shunaqa vaziyatlarda qanaqa yuritasiz? Yo, har doim etaman, put der please. Har doim borganimda etaman, shunda xafa bo'lmaysizlar, azgina yeyman. Bilasizlar, o'sha vesim oshib ketmasligi kerak, o'sha kontraktimda shtraf bo'lishi mumkin menga nisbatan deb tushuntiraman. Har doim hamma to'g'ri tushunadi. Nima degan oldindan aytaman, to'g'risini aytaman, azgina yeyman, ko'p yomayman, shunaqa deb tushunadi ko'p. O'zi kontraktingizda rostlanish shtraf bormi? Komandamizda shtraf bor, agar masalan yil tugaydi o'yinlaringiz, tugagandan keyin sizni vesingizni o'lchab olib qolishadi, kelganingizda aytadi, mana shunchadan ko'p bo'lsang, shuncha sandan shtraf qilinadi deb aytiladi. Shunaqa bo'lganmi? Shtraf to'lagan paytingiz bo'lganmi? Yo, vesdan oshirib yormaganman-da. Boshqa futbolchilar bo'lgan to'lagan, vesini oshirib yorganlar to'laydi. Xo'p. Bu ham qiziq ma'lumot. Ha, qanaqa nech pul atrofida bo'lishi mumkin shtraf? Bo'lsa 1000-2000 dollar to'laydi. Shunaqa. Endi baribir 1000-2000 dollar ham. Ha, albatta, albatta. Undan ko'ra sal to'g'ri o'zingizga qarab 1000-2000 dollarga ham faoliyatga ham baribir to'sqinlik qiladi, ortiqcha vazn. Ha, o'zingiz u pulda ham emas gap. O'zingiz professional bo'lishingiz kerakdi. Shunaqa darajalar uchun. Nima qilishga o'zingiz ushlashni bilish kerakdi bo'ling. Xo'p, siz Paxtakor akademiyasi ulg'aygansiz. 2008-2010 yillarda esa Bunyodkor jamoasi juda ham kuchayib ketgan. Braziliyalik futbolchilar kelgan, murabbiylar kelgan. Paxtakorning ko'p futbolchilari Bunyodkorga o'tib ketgan. Ana shu vaqtda Bunyodkor akademiyasiga o'tish orzusi yoki taklifi bo'lganmi? Yo, men o'sha paytda ham Bunyodkorni katta tarkib o'sha Rivaldo'lar kelgan, Braziliya Scolari kelgan trenerlarda masalan katta tarkib kuchli bo'lgan. Lekin biz yoshlar tarkibida Paxtakor akademiyasi Bunyodkorlarga har doim yutardi. Ularga havas qiladigan darajada emas edi biz. Ular bizga havas qilardi, chunki bizda kuchli bolalar bizda yig'ilgan edi. Ularga o'tish nima bo'lmagan hech qachon Bunyodkorga.
Fakat şu Paxtakor. Xo'p, 2017 yılda Paxtakor rahbariyati almashinuv bo'ldi. Yangi murabbiy ve legionerler geldi. Nasafning yetakchilari Paxtakorga o'tdi. Yangilangan Paxtakorda ise siz asosiy figuraga aylandingiz. Eskilardan faqat siz qolishingizga nima sabab bo'lgan? Masalan, Liboy bitti, uyda bitti, uy egasi qolish kerak-ku. O'sha uy egasi men edim-da, shuning uchun men qolganman Paxtakorda. Qanaqadir takliflar ham shunga yarasha bo'lganmi yoki shu hurmat qilinganmi? Ha, albatta, hurmat qilingan, lekin undan ham yaxshi takliflar bo'lgan, ketmasdan qolganman. Ha, boshqa tarafdan. Ha, boshqa tarafdan. Taxminan qanaqa takliflar? Shuni ochiqroq ma'lumot bersak. Erondan bo'lgan, masalan. O'sha paytda Erondan keyin yana bitta ikkita joylardan bo'lgan, ketmasdan qolganman. Chunki Paxtakorning muxlislari bor, ular ham hammasi bilan radni aka-uka bo'lib ketganmiz. Ular meni yoshligimdan biladi. O'zim ham Paxtakor har doim aytaman, Paxtakor meni uyim deb. Shuning uchun uyda bitta odam qolish kerak edi, o'sha odam men edim, qolganman. Mana 17 dan keyin ham 6 yil vaqt o'tdi. O'sha qaroringiz to'g'ri bo'lgan ekanmi, noto'g'ri bo'lgan ekanmi? Endi baribir aniq to'g'ri bo'lgan. To'g'ri bo'lgan. To'g'ri bo'lgan. Eronga o'tganingizda nimadir bo'larmidi degan bir fikrlar bo'lganmi? Yo, endi chunki 17 dan o'sha 20 gacha 20 da ketganman Paxtakorni 20-chi yil. 3 yildan keyin ketganman. O'sha 3 yil eng baxtli bo'lib o'ynagan davrlarimdan biri bo'lgan futbol karyeramda ham. Shuning uchun ketsam unaqa bo'lar degan xayollar menga kelmagan, chunki eng baxtli, eng hamma chempion bo'ldik, kuboklarni yutdik, liga chempionlarida katta rezultatlar qildik deb masalan. Shuning uchun unaqa xayol kelmagan. 20-chi yilda u men ketadigan paytim kelganini bilganman. Chunki o'sha O'zbekiston chempionatidan o'sganimni his qilganmanda. Uni o'zgartirmasam, agar qop kelsam pastga ketib qolishim mumkin edi. Shuning uchun o'sishim kerak yana ham deb chetga chiqib ketganman keyin. Bu fikrlarni kim bilandir maslahat qilasizmi? Sizlarcha mana endi bu burilishlarda hayotingizda qanaqadir o'zingizning karyerangizda boshqa deylik kimdandir bir maslahat olib ish qilasizmi? Yo, o'z hayotimda nima deydi, futbol taraflama, futbol o'zimni kasbimda hech kimdan maslahat olmayman. Akam bilan gaplashishim mumkin, akam futbolni tushunadi. Ota-onam bilan u narsani gaplashib o'tirmayman, chunki ota-onam futbolni ichini menda tushunmaydi. Ota-onamdan boshqa narsalarda maslahat olaman. Hayoti yoki qanaqadir nimadir ish qilmoqchi bo'lsam, maslahat olamanda, lekin futbol borasida o'zim qabul qilaman, akamga aytaman, men buni qildim deyman, akam tushunadi chunki futbolni. Shuning uchun 20-chi yil ham o'sha Dubaydan, Saudiyadan, yana boshqa joylardan yaxshi predlojeniyalarim bor paytda o'sha ota-onamga borib aytganman, "Ushbu mana bunaqa joylardan predlojeniya bor, qatga o'ting, qat bilan kontrakt qo'l qo'y" deganimda ota-onam sirasi Saudiya bilan degan. O'zim ko'nglimda ham Saudiya bor edi, chunki ota-onam biroq so'raganman, nimaga dedim, chunki sababini bilardim, o'sha Saudiyaga borsang biz ham borib shu umra qilamiz, haj qilamiz degan fikrlari bo'lganda ularni ham. O'shaning uchun ham o'zi o'sha narsani o'zi priniyat qilib bo'ldim, Al-Nasrga o'tishimmi, prosta ularni ham oldindan bir qiziqish uchun so'rab qo'yganman. Ular ham shunaqa nimani bildirgan, shu Al-Nasrga o'tganman keyin Saudiyaga. Tushunarli. Lekin o'zi asosan o'zingizni fikringiz bilan. Ha, futbolda o'zimni fikrim bilan ish qilaman har doim. Xo'p, o'sha paytda ayrimlar Paxtakorni Fattoh Shodiyev sotib oldi degan, boshqalar esa Alisher Usmonov jamoaga homiylik qilyapti deyishgan. O'sha paytda jamoaning haqqi egasi kim bo'lgan? 17 yildanmi? Bobur Shodiyev. Bobur akalar bo'lgan Shodiyev. Endi biz pastyanni Bobur akani ko'rardik o'yinlarimizda yoki qanaqadir yig'ilishlar bo'lsa Bobur aka, Shodiyev, Bobur akani ko'rardik. Chet elda klubning o'zida yetishib chiqqan yulduz futbolchilarni ana shu jamoa muxlislari butun umr shu jamoada o'ynashni xohlashadi chet elda. Xo'p, jahon futbolida butun umr bitta jamoada o'ynagan futbolchilar ham bo'lgan. Lekin bizda Paxtakor bo'ladimi yoki Bunyodkor bo'ladimi? Muxlislar qachon chet el klubiga o'tasan, tezroq Yevropa jamoasiga o't deb turishadi. Bunga sabab nimada? Endi ularni ham fikrini to'g'ri qabul qilsa bo'ladi, chunki o'sha kuchli chempionatlarda o'ynasin, kuchli futbolchilar bilan o'ynasin deyishadi-da. O'shaning uchun ham yaxshi niyatda etishadi. Agar menga desa, lekin hech qachon Paxtakor
Paxtakordan ishqatga ketmagan bo'lardim. Nimaga? Agar moliyaviy tarafdan to'g'ri bo'lganida, endi yaxshi pul tikilganida ketmagan bo'lardim Paxtakordan ishqatga. Faqat Paxtakorni tanitib O'zbekiston chempionatini o'stirishga harakat qilardim. Shunaqa agar endi ba'zi majburimiz, oilamiz bor. Oilamiz boqishimiz kerak. Yana bittamiz. Aka-uka bizga o'zbekchilik-ku. Shunaqa katta oila bo'ladi bizda baribir. Oilaganda bitta o'zimni oilam bor, ayolim. Ko'p emas, o'sha oila deganda umumiy aytdim-da. Shuning uchun agar bizda agar o'sha moliyaviy tarafdan kuchli bo'lganida edi, ketmagan bo'lardim Paxtakordan. Bitta o'sha Paxtakorda o'ynagan bo'lardim. Lekin baribir shu chetda o'ynab yaxshi pul topib, yaxshi karyera qilishga har doim majburimiz chetda o'ynashga. Shuning uchun ham chetga chiqib ketganman, lekin Paxtakor har doim aytaman. Paxtakor men uchun birinchi o'rinli komanda har doim bo'lib qoladi. Xo'p, siz Saudi Arabistonining Al Nassr jamoasi bilan 2020-yilda shartnoma imzolagansiz. Lekin klubda legionerlar limiti to'la bo'lganligi bois Dubai klubiga ijaraga berilgansiz. Yo'q, unaqa bo'lmagan. Men o'sha kontrakt tuzganimdan keyin klubni o'sha paytda legionerlari bilan berilmagan pullari bo'lgan ekanmi, qanaqadir muammo bo'lgan ekan. Al Nassrdanmi? FIFA'dan taqiq bo'lgan ekanda qanaqadir. Keyin o'shaning uchun yangi o'yinchi olib kontrakt qilganing bilan ham o'ynash uchun ruxsatnoma berilmas ekan. Keyin shunaqa muammosi bor ekan. Keyin men aytdim, Dubayda men yana o'sha aytdim, kontraktlarim bor edi boshqa joydan Dubaydan. Keyin Dubayda o'sha meni so'rayotgan komanda bo'lmasa biza olaylik, 6 oy bizada o'ynasin degan. O'shanda Shabab Al Ahliga borib, arendaga ijara asosida borib 6 oy o'ynab, yo'da kuboklarni yutib, finallarda yaxshi o'yinchi bo'lib o'ynab, 6 oydan keyin qaytib kelganman Nasrga. O'sha keyin nimasini to'lovlarini qilib, keyin ruxsat olishgan o'ynash uchun. Mana shunaqa holatlar qay darajada kayfiyatingizga ta'sir qilgan yoki Dubayda o'ynashingiz o'ynaganingiz ham yaxshi bo'lganmi o'zingiz? Yaxshi bo'lgan o'ynaganim. Ya'ni nima deganda Dubayda o'ynaganim ham u yerda hozir Dubayda hamma biladi meni. Yo'q, ular meni ko'rganda yaxshi bo'lgan. U ham bir yaxshilik, har bitta siz yomon deb o'ylagan narsaning orqasida yaxshi narsa yotadi baribir. Saudiya va Amirliklardagi maoshingiz Paxtakordagi maoshingizga nisbatan necha marotaba katta? Marotaba endi baribir sonda 3-4 bo'lsa kerak. 3-4. 3-4 baribir katta bo'lsa kerak. Misol uchun qanaqadir taklif bermaganmisiz? Shunaqa mamnunroq oylik bersang men qolaman deb. Yo'q, ular bermoqchi bo'lgan menga. Bitta taklif bergan, yo'q deganman, ketib chiqib ketganman. Sabab yo'q deysizmi? Buyona taklifidan kam edi baribir. Shuncha. Buyona taklifidan baribir kam edi. O'shaning uchun chiqib ketganman. Bugun mana Ar-Riyodda, Saudiyada havo juda ham zo'r, juda ham zo'r, mana shamol bo'lyapti. Xudo xolasa, ertaga biz O'zbekistonga, Toshkentga qaytamiz. Bugun Jaloliddin akam o'z qo'llarim bilan bir osh tayyorlab beraman. Xorazmcha oshni yemasdan Ar-Riyoddan ketish yo'q dedilar. Shu uchun biz hozir bozorlik qilgani katta supermarketga ketyapmiz. Shunaqami? Xudo xolasa, yog'on bo'lib qolmasin, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Oshni bir yodgor qiladi, xudo xolasa. Chiroyli osh qilib mehmonlarni Toshkent kuzatib boramiz. Xorazmcha osh bo'ladimi yo? Menimcha Andijoncha osh bo'lsa kerak. Yodgor qiladi. O'sha kim tayyorlay olsa o'shanaqa osh bo'ladi-da. Yodgor aka Andijondan. Demak, biz hozir qaysi do'konga yoki bozorga qayer ketyapmiz? Bizani shu korzinkalar bor O'zbekiston, xuddi bularni shu korzinkasi panda deyiladi. Shu pandaga borib, hozir kerakli narsalarni olamiz-da, xudo xolasa. O'sha jarayonlarni ham ko'rsatib, keyin kelib chiroyli osh qilib mehmonlarni kuzatib boramiz. Xudo xolasa. Ketdik bizlar, ketdik. Bismillah. Ha, xudo xolasa pandaga keldik, ha? Xudo xolasa. Panda. Osh kerakli narsalarni olsak, xudo xolasa. Ketdikmi? Ketdik. Qaysi tarafdan boramiz? Xullas, lekin bitta narsani alohida ta'kidlash kerak, Saudiya qimmat ekan. Hamma narsa qimmat ekan. Mana shuni o'zim arrendada olgan bo'lsangiz kerak. Bizdan menimcha shunaqa sal qimmatroq bo'lsa kerak, ham bizdan qimmatroq bo'lsa kerak. Ba'zi bir narsalar yaxshigina qimmat ekan. Albatta. Lekin juda ham katta do'kon ekan. Oxirgi. Meva ham olaylik, tarvuzni ham olaylik, oshdan keyin tarvuz bilan. Tarvuz
Var bu işi bizde en barmada tarımız. Tarım çıkıyorum da. Tarım var. Değil mi? Yarın 180. Yok ha, 180 mi? Ha, keliyle şurada narkı ne yapar, ne maklamız? Uyardaki narkı falan, bir yardaki narkı çalıştıramız. Kımmat dedik de odur. Gapın spot falan bulsun. Namı te yaxshini nima qilyapti? Qara, pishgan dedi. Mana shuni oling. Mana Vibram'ni keyin ko'ramiz, ketganda bilamiz. Qanaqa tanlovlar ekan sar o'zi. Mana shuni oldik. Bu narx yozilmas ekan, ha? Yo, narx yo'da. Kiloga. Qancha bu? 2 real. 2 real. Kilosi. 2 real. Kilosi, ha. Tushundim, hozir oxirida aniq bo'ladi. Xolos, bitta tarvuz oldik hozir. Yaxshi pomidorlar ham olish kerak menimcha. Lekin hamma meva bor ekan mana. Pomidor, endi pomidor ku meva emas. U yonida ham qanaqadir mevalar, nimalardir bor ekan. Hozir aka. Evet, şu salat için ha? Ha, salat için. Peki doğrusu, hala denizde açıp karaganımda cüdü kup narsa kop kolar kendisi de. Aha. Şu için kamera kovurayım barbar. Kop gitmesin diye bende. Yadigar. Ne mekeri yani? Badrin. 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 Hayal değil de? Badrin yok. Tamam. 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 Göğüş. Hı hı. Ana nereye de göğüşle ha? Ha, hani göğüşler bir odaya. Göğüşler bana, ben bir alayım. Hayır, kesilgen. Ha, kesilgen göğüşler. Kaysı bir bize aşka. Meydara, meydara ağını alış gereği de. Bu mesela kalp. Doğru oran bu. Ha, doğru oran bu. Zaten bana glavini power var bu mesela böyle. Yine ne mi? Guruç bor ekan o'zi. Ha, O'zbekiston guruchi bor o'zi. O'zi farq qiladimi bu yoqning guruchi bilan? Albatta, albatta. Qaysi biri yaxshiroq? O'zimizniki. Biz yo'q, bitta guruch emas, hamma narsa o'zimizniki yaxshiroq bu yoqqa qaraganda. Ham shirali, ta'mi ham boshqacha. Balkim biz o'rganib qolganmiz, bilmayman. Shu balkim. Lekin chesnok ko'rdim xaladelikda. Ha, bor. Ko'rdingizmi? Unda bitta qaraganda tikanlar qolib olamiz, nima bormi yo'q. Mana bizni rasmga olishyapti. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, rahmat. Xursand bo'lib ketyapman. Bizni Saudiyada rasmga olishyapti. Men ham boqinada chiqib qolayapman. Xullas, yaxshi. Shunaqa joylarda ichimdan g'ururlanib, ichimdan faxrlanib ketyapman. Qoyilmisizlar? Hozir kelib 1 kilo ortiqroq narsa olib olamiz kerak bo'lsa. Shunaqa kasbda deydik-ku. Piyozlar, sabzilar ham hammasi tayyor bo'lar ekan. Borib suvga yuborsak bo'ldi. Yuvilgan. Yuvilgan. Xullas, hamma taxminan biladi, oshga qancha masalliq olib yurilganini hozir ko'rinyapti. Bu yerda qancha olinayotgani va oxiridagi narxini ham bitta hisob kitob qilamiz. Ana O'zbekistondan qanchalik olganimizdan keyin. Faqat endi guruch bu yerda olinmayapti. Guruch borligi uchun. Bu yoqda eng arzon narsa mana hayratni qondiradigan darajada arzon narsa bu benzin ekan. 2 real. 2 real. Eng zo'r benzin 2 real. Eng zo'ri. Ha, tasavvurlaringiz uchun aytaman, suv mana oddiy mana shunchalik suv 1 real, 1 litrli benzin 2 real. Suv bilan benzin narxi deyarli tengda. Hali bir balki lekin bunda olib qarasangiz baribir suv benzindan bizga ko'proq kerakli narsa baribir suvdi. Ha, bu yoqda. Suvsiz hech qaysi odam yasha olmaydi. Yo, aslida shunaqa, to'g'ri. Mashinasiz yura olasizda, suvsiz yasha olmaysiz baribir. Shuning uchun ham. Lekin bu biz uchun nereal darajada tafovutda. Biz ham misol suv. Endi bizda qimmatroqda benzin, to'g'rimi? Benzin juda qimmat. O'zim bormaganimga mancha bo'lib ketdi, o'shaning uchun. Misol, Saudiyani mahalliy o'yinchilarni sharoit qaydarishida. Juda ham yaxshi. Juda yaxshi qanaqa misol uchun? 1 million dollardan oshiq 1 yilga godovoy pul topishadi. 1 million. Bu o'sha asosiy topadigan pulmi yoki bundan ham boshqa qanaqadir topishlari bor? Topadigan yo'llari bor. Misol uchun. Men premierna qilib aytdim, o'sha hozir to'shin summasini aytib o'tirmayman, shu 1 million dollardan baland demoqchiman 1 yilga topadigan puli.
Yana qanaqa pul topish mumkin o'zi futbolchi? Bundan boshqa. Endi har xil masalan o'sha topa. Qay darajada bular reklamaga ehtiyoji bor? Qay darajada reklama qildirtiradi? O'zi qay darajada savdoda juda ham kuchli rol o'ynaydi. Juda ham kuchli rol o'ynaydi. Masalan o'sha har bitta kompaniyalar kelib, hatto o'sha kiyadigan butsalarigacha Adidas kompaniyalar bular bilan shartnoma imzolaydi, ham kiyintiradi, ham o'sha butsasini kiyadi, ham pul ham beradi bular o'shani kiygan uchun. Saudiyalik futbolchilar uchun. U terma jamoasida o'ynamaydiganlari bor uning ichida. Termasi hali o'ynamaydigan futbolchilar shunaqa. Termasida o'ynaydiganlar ham katta-katta kompaniyalar bilan, mashinalar bilan kontrakt tuzishadi, mashin berishadi. O'sha mashinani haydagani uchun pul ham berishadi. Shunaqa darajada reklama Saudiyada juda ham kuchli rol o'ynaydi. Klublarda ham shunaqami yoki klublarda undan pastroqmi? Klublarda ham. Klublarda mahalliy futbolchilardan ko'ra yaxshiroq gonorar berishadimi yoki kamroqmi? Klubdami? Klubniki ko'proq bo'ladi baribir. Ko'proq bo'ladi. Klubni oladigan 1 yillik puli ko'proq bo'ladi. Ya 1 million bo'lsa pul zo'r, juda zo'r. Men hali yilda o'zi 1 yilda millioner bo'lar ekanda. Shunaqa. O'zi 1 million qay darajada katta pul Saudiyada? O'zbekistonda yasin juda katta pul. Lekin men o'ylashim bo'yicha xarajatlar ham juda katta bo'lsa kerak deb o'yladim. 1 million shu bizda ham pullar ham katta pul hisoblanadi. Katta pul. Hamma futbolchilar shunaqa 3 millionlik villalarda yashayadimi yoki qanaqa ular boshqa shu deylik klublar klubingizdagi boshqa futbolchilar qay darajada yaxshi yashaydi? Men bitta klubimdagi futbolchini uyiga borib ko'rdim. Bizani har doim o'sha endi bir marta bormaganman, ko'p boraman chunki ya'ni mehmonlikka faqat o'sha bolani uyida yig'ilamiz. Boyagi bolani uyi mansam bo'ladi. Men uyim yoqdi masalan. Zo'r, ashyo zo'r. Zo'r. Uni vabshe zo'r. Qanaqa misol uchun? Taxminan narxi qanaqa yoki joylash joyi? Bizanikidan qimmat. Bizanikidan dizaynlari ham, qurilishi ham vabshe zo'r. Tushundingizmi? Shunaqa juda ham zo'r uy. O'sha villada turadi u ham. Qolgan bolalar ham villada turadi. Ular yashashni biladi. O'zini xafa qilmaydi. Chiroyli yashaydi ham. Keyin qay darajada do'stlik, o'rtoqlik bor futbolchilar ichida? Umuman klubdagi futbolchilar, umumiy o'sha O'zbekistondagi futbolchilar bilan qay darajada do'stsiz, inoqsiz, aqlsiz yoki ko'ra olmaslik holatlari bormi? Men o'ylashim bo'yicha qatta bu yerdami O'zbekistonda? Ikkala holatini ham aytavering. O'zbekistonning ko'p futbolchilar bilan yaxshiman. Paxtakordagi, bosh komandadagi tanishlarim ham bor, yaxshiman futbolchilar bilan. Endi bilmayman mani kimdir ko'ra oladi, ko'ra olmaydi bilmay tomayman chunki ko'p bolalar bilan atnashing ham yaxshi, mani xarakterimni bilgan odam biladi, ustimdan hech kim bilan qanaqadir konfliktli odam emasman. Bu yerda ham Saudiyada ham hamma mesni bolalar mani yaxshi ko'radi, даже legionerlar ham xuddi shunaqa. Ha kecha ham o'sha savdo markazida ham bitta boshqa sizlar raqibingiz bilan Al Hilol muxlisi ham kelib, endi u aytdi, seni hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz, o'yinchi. O'yinchi futbolchi bilan ham ko'rishib qoldingiz-ku? Nimada? Louis Vuitton. Ha, u ham Al Hilol futbolchisi. Ha, bir-birimizga ko'p qarshi o'ynaganimizdan tanishib qolganmiz. Atnashinasi yaxshi, men bilan hammasini atnashinasi zo'r bu yerda. Muammo yo'q qanaqadir. O'zbekistonda ham xuddi shunaqa, men hech kim bilan konflikt nimam yo'q. Hamma bilan yaxshi, salomatligimiz, hech kimga bir hurmatsizlik qilmaymiz. Yaxshi, baribir ham o'zbekimiz, tarbiyamiz ham o'shanga tortadi. Mana bu yoqdagi futbolchilar biznes qilishga qay darajada ehtiyoji bor yoki ehtiyoji yo'q? Endi siz bilamiz, bizneslaringiz bor misol uchun. Lekin bularda qay darajada biznesi bor yoki yo'q? Bir-ikki marta bitta-ikkita boladan so'raganman, qanaqa dadang oying sani pullimi desam, yo'q degan. Men o'zim topib, mana shunaqa darajaga kelganman degan. Bular ham qanaqadir nimadan chiqqan. O'sha oddiy oiladan chiqqan bolalar bor bu yoqda ham. Yaxshi pul topib, o'zi yaxshi sustaynik. Bu yoqiga biznes bilan shug'ullanadiganlar ham bormi? Bor, bor, bitta o'rtog'imniki bor. U ham katta o'sha kofe ichib o'tiradigan, har xil napitkali ichib o'tiradigan restorani bor, ovqatlanadigan. Bor, bitta ikkitasini so'raganman, yana bitta ikkitasi Dubayda uylari bor. Dubaydan uylar olishadi. Bu yoqdan domlar olishadi, ular ham shu arendaga beradi. Shunaqa bizneslar. O'zi har bitta yosh bola, xudo xolasa ulg'aysam, katta bo'lsam, bir faoliyatimni yo'lga qo'ysam, ota-onamga, qarindoshlarimga, ko'kamga ko'p narsa qilaman. U bu narsa qilaman, o'sha bir qanaqadir bir o'zining orzulari bo'ladi-da endi. Nimadir olib beraman degan. Sizda shu endi bilamiz o'sha qiyinchilik va ota-onangizni o'sha
bir holatdan umuman bir boshqa bir yaxshi holatga olib o'tish uchun ham harakat bo'lgan va qay darajada ota-onangizga nimalar sovg'a qilgansiz? O'sha bolalikda orzu qilgansiz va o'sha sovg'alar qila oldingiz? Endi ota-onam yetadi, slishkim ko'p qoryapsan deyishadi, lekin o'zimga har doim kam deb tuyuladi. Ota-onamga qiyam, chunki ularni har doim o'sha yosh paytimda qiynalgan payti, oyim o'sha arava itarib yurgan payti, dadam o'sha stroykada ishlagan payti har doim oldimga haligacha keladi. O'shaning uchun ham har doim ularga nimadir qilsam ham kamlik tuyuladi. O'sha ota-onamga mashina olib bersam ham, hattoki ular xohlaydi qanaqadir uy olish xohlayashadi, dom. Yoqmasdi, yoqdi deyishadi. O'sha qo'llariga pul beraman, borib o'sha yerda olishadi. O'zlari bilgancha o'zlari kayfiyatiga qarab o'ziga qanaqa dizayn yoqsa o'shinaqa dizaynni o'zlari remont qilishadi. Shunaqa narsalar qilib beraman har doim shu uy. Itu uylar ham bor, ular sani o'zingga qolib ketadi o'g'lim deyishadi. O'shanda ham bizani o'ylaydi ota-onamizda. O'shanda ham har doim. Aslida ularga olib beraman, olib beryapman deysizlar, baribir lekin o'zingga qolib ketadi. Lekin ular lekin men shuni xoladim desa men yara nima qilaman har doim qo'limdan kelgancha o'shani qilib beraman. Shuni ko'ngillari ko'tarilsin deyman. Anaqa o'g'lim shuni qilib bermadi degan ko'ngliga narsa kelmasin-da o'shandan xursand bo'lsin. Xursand bo'lib nima qilsa qilsin deyman. Otkazatsa qilmayman chunki ota-onam men uchun har doim birinchi navbatda bo'lib kelgan, bo'lib qoladi. Endi to'g'ri, sizda hamma narsa birdan bo'lmagan, juda qiyinchilik bilan bo'lgan, lekin baribir juda erta millioner bo'ldingiz agar dollarda ham hisoblaydigan bo'lsak. Va buni o'zingizga qabul qilish, singdirish, anorog'i o'sha ba'zi bir holatlar bo'ladi-ku, o'sha bosartlarni bilmay qopti degan bir fikrlar bo'ladi. O'shanaqa holatlar bo'lganmi sizda? Bilmayman, o'sha pulni boshqara olmagan, o'zingizdan ketib qolgan holatlar endi o'zingizga ham bilingan holatlari bo'lganmi yoki? Yo'q, men unaqa qanaqadir nimadir qilishdan oldin o'ylab qilaman-da. Nimadir qilishdan oldin qilsam bunaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi, o'ylab qilaman, ham pulimni ham kontrolni olaman. Hamma narsaga unaqa qilib tashlamayman. O'sha ko'chmas mulklarni qilib qo'yaman, jim yuraman, unaqa nima qilgim kelmaydi. Shuning qanaqadir yomon narsalarga ishlatib tashlab, bo'lar bo'lmas narsalarga pul otib tashlab, unaqa narsa yo'q menda. Nimaga shunaqa bo'lmagan deb o'ylaysiz? Endi aytadi-yu, baribir libo odamga Alloh qani qancha ko'tara olgancha beradi-da. O'shani bilaman, o'shaning uchun hozir topadigan pullarimni qanaqadir katta sumashetchi puldaqa ko'rmayman. Oddiy pul, pul bugun bor, ertaga yo'q narsalarda bular. Chunki bu pul bilan qanaqadir o'zgarib, kimgadir kibrli qilib, kimgadir katta gapirish bizaga yarashadigan narsa emas. Oddiy oiladan chiqqanmiz. Kamtar bo'lsak, shunchalik, yana ham shunchalik hurmatimiz bo'ladi deb o'ylayman. O'shaning uchun ham pul odamni o'zgartirish kerak emas. Ba'zi ichki odam, ichki dunyosi bor. Ichki dunyoni hech narsa o'zgartira olmaydi. Ichki dunyoing qanaqa bo'lsa, tashqari dunyoda ham shunaqa ko'rsatgan yaxshiroq bari. Men hazilkashman, kulishaman, lekin qanaqadir o'zgarib qolding deganlar bo'lganmi? Ne unaqa degan bo'lmagan lekin odam. Endi Instagramda tanimaydigan odamim yozsa masalan menga. Yo'q, o'z yaqinlarim. Yo'q, yaqinlarim, chunki yaqinlarim har doim aytadi, deydi. Ya Jalol boshqacha, anaqa mehribon deb har doim yaxshi gapirishadi. Unaqa nima deganda qo'pollik qilmayman. Kimdir birinchi navbatda ko'nglini ortishdan qo'rqaman. Sizni deb endi aynan sizni deb futbolchilik faoliyatidan ketgan akangizga nimalar sovg'a qildingiz? Hamma narsa. Misol uchun. Davosam emasini aytsam to'g'ri. Yo'q, xo'p, mana taxminiy baribir jah hammasini aytmay mayli. Lekin o'sha faoliyatini, o'zini hayotini yo'lga qo'yish uchun yordam beradigan. Endi sizni misol uchun qaysidir ma'noda o'sha paytda ular katta bo'lgan bor, o'sha singlingiz oldi, siz ham o'tirishingiz mumkin edi. To'ppa-to'p. U hattoki aka bo'lganligi uchun sizga zug'um ham qilishi mumkin edi. Misolda uylari bor hozir ko'p, restoranlari bor, fermasi bor, uchastkalar quryapti. Hammasi. Sizdan hamma narsasi bor. Ha, yaxshi. Xullas, o'zingizga nimani ravo ko'rsangiz, o'zimdan ravo ko'rgan ko'pini akamga ravo ko'raman. Bizada akam bilan atnashina shunaqaki, u pulga qarab, nimaga qarab emas, biza o'sha ota-onam Rossiyada paytda maktabga bir-birimizni qo'limizdan shunda ushab borib kelib yurganmiz. Hasan Husan bu. Shuning uchun biz akam bilan mening hayotimda pul rol o'ynamaydi. U men akamga
qilgan narsalarim hech qachon u narsalarni yo'q, nima qilmayman. Akam menga qilgan narsalar puldan ko'p narsalarni qilgan menga. O'shaning uchun u narsalar pulga tenglashtirilmaydigan narsalar bo'ladi-ku. O'sha akam menga o'sha narsalarni ko'pini qilgan. O'shaning uchun biz akam bilan faqat bitta odammiz. Shunaqa. Yana hozir nimalar olishimiz kerak bundan? Endi nima ko'ramiz, nima yoqsa o'ramiz. Bizda baribir har doim shunaqa magazinga bitta narsa olamiz deb kelamiz. Boshqa narsa nimadir yana yoqib qolsa o'raymiz. O'z odatda o'zingiz bozorlik qilmaysiz? Yo, Yodgor har doim chiqib keladi, o'zi olib keladi, kerakli narsalarni o'zi biladi. Nima qiladigan bo'lsa, o'sha qiladigan narsalarni o'zi chiqib olib keladi. O'zbekistonda oxirgi marta shu bozorga chiqib bozorlik qilganingizni esa olasizmi? Ha, O'zbekistonda lekin chiqib turaman, lekin O'zbekistonga bormaganimga 5-6 oy bo'lib ketdi. Daje Farxatskiga bir marta tushunmadim, Alayskiy bozorga tushdim, meva olishga. Ya, u yerda Alayskiyda ham yaxshi mevalar sotiladi, o'shaning uchun postoyanno uyga o'zim o'sha yaxshi meva, chiroyli, shirin mevalar qimmatroq bo'lsa ham olaman nima deganda, baribir yaxshi narsa uydagilar yeb ichsin deb bir xil payt tushaman, yoki onam bilan yoki ayolim bilan tushib turamiz bozorga. Unga ham ko'p bo'lgan. Na, unga ham ko'p bo'ldi lekin. Yana nima? Bu yerdan bu yerdan ko'ramiz, nimadir yoqsa olamiz. Ha. Non oling. Mana mana shu non 5 realda endi tasavvurlaringiz uchun, lekin benzin 2 real. Ha? Ochiladi. Bo'lsa bittasini oling, afg'on nonidan ham olamiz. Yana bitta zo'r non bor, afg'onlar noni o'zimizning nonga o'xshab ketadi. Tayyorlanadimi shu yerda? Tandirda qilingan. O'shani olamiz. Afg'on nonini ham yeb ketamiz bu xonada. Ha, suv narxini shu yerda bilaylik mana. Hop, hop, hop. Mana bu 1.15 ekan. 1.15 real ekan mana shu suv. Suvda bu to'g'ri moddiy suv mana. Nova degan suv 1.15 ekan. Daje mana bu 3.25 ekan. Mana bu suv benzindan ham qimmat ekan. Hoy. Shishasi chiroyli bo'lgani uchun. Shishasi bo'lgani uchun. Mana bu koladan bularga yoqdi yo, mana bundan. Mana bundan oling. Yoq. Bularga yoqqanidan. An karobka 275 ekan-a bu. Bu ham qimmat benzindan-a? Benzindan qimmat ekan bu ham. Hamma narsani benzinga solishtirdingiz-ku? To'g'ri, to'g'ri. 750 mana bu kola benzindan bir necha barobar qimmat ekan. Bu 220. Bitta narx-navosini bilamiz hozir shu olgan narsalarimizni. Endi bu yerda to'g'ri birikta ichimliklar olindi, faqat osh uchun emas, boshqa narsalar ham olindi. Taxminan narxini solishtiramiz. 15.5 real. Qancha? 15. So'mda qancha bo'ladi? 4 dollar. 4 dollar. 40 ming so'm. Qimmat-a? Qimmat. Qimmat. Tarif 40. Bizda boshida tarif chiqqanda qimmat bo'ladi. O'sha narxda. O'zbekistonda yo'q payt ham o'sha narxda. To'g'ri, to'g'ri. Tabir shoyi xallona rattib hada jinni sovg'a qildi. Sovg'a beradi. Hozir aytgan gapi videoga olyapti. Sovg'a bermaysizmi tez-tez? To'g'ri, to'g'ri. Albatta. Hadis kelib arabiy. Shuv, shuv. Little bit. TikTok va YouTube. Yo, YouTube. Shu kirib obuna bo'lib qo'ysangiz bo'ladi. Xuddi gapi o'zbek tilida gapiryapman. Xuddi O'zbekistondaman, men o'zbek tilida tushuntiraman. Hali ko'nib ketish birdan qiyin bo'lar ekan. Ozgina yashash kerak edi. 5 kun avval O'zbekistonda edik-da. Hada gubbanda olamiz. Good, good. Good. Ha, zo'r, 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 super, super. Yana zo'r deyapman. O'zbek o'rgatib o'rasiz bularga. Welcome banda. Shukran, baby. Kelibsiz. Shukran, rahmat. Shukran, shukran. Ana vaqt sizni muxlisingiz ekan. Keling, keling. Bu yoqqa ham o'tib faqat sizni orqangizdan yurishyapti. Yomon emas, demak mana bitta nima qilaylik, ana chek chiqdi va oxirgi natijalarimiz qani nima, ha, 138.94 bizni pul bilan taxminan 400 ming so'm atrofida bo'pti. 400 ming. Yaxshi, yomon emas, juda ham yomon emas. Aniqroq ma'lum bir narsalar qimmat deb o'ylab juda katta pul bo'lib ketadi, 100 dollardan oshib ketadi deb o'yladim. Yo'q, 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 ko'p narsa olinmadi ham. Mana bu QR kod olib nimadir qilsa bo'ladimi? Bizga pul chiqarib bo'ladi, bo'ladi. Shunaqa narsalar bor.
Demek bir adam, bir adam var demek değil mi? Yaxshi. Osh yemaganimizga ham bir hafta bo'ldi-da. Bir hafta o'zbek bir hafta osh yemasligi bu qanaqadir g'alati narsa bo'lsa kerak. Siz o'zi qay darajada osh ko'rasiz? Men osh yaxshi ko'rasiz. Men o'zi osh yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'raman nima deganda O'zbekistonga borganimda ham pastdan o'zi bitta o'zimiz akamiz bor, o'shinga zakaz qildirib har doim yeymiz. O'sha nima desa bo'ladi? Osh bo'lib o'zbek oshsiz yashamaydi. To'ppa to'g'ri. O'zi qay darajada mumkin sizga shu osh? Yo, unaqa ko'p yeyish ham mumkin emas-da. Ko'p yeyish mumkin emas. O'sha vazn ushlab yurish kerak vaznni. O'shaning uchun kim bo'li yosh oshda juda ham ko'p yog'da, yog' ishlatiladi-ku. To'ppa to'g'ri. Sportmen yog'siz narsa yeyish kerak ko'proq. O'shaning uchun ham bizda yog' bor edi dedilar. Yog' uyda bor edi. Ha, bor, bor, yog'lar bor. Yaxshi. Deyarli masalliqlar nima bo'ldik? Endi non olamiz, bo'ldi shu bilan uyga. Uyga. Xudo xolasa. Xo'p, sportchi uchun o'zi umuman har bitta erkak uchun oila juda ham muhim o'rin tutadi, ya'ni o'zining oilasi. Sizni uylanishingiz qanaqa bo'lgan? Baribir futbolchini ham oshiqlari ko'p bo'ladi, juda ko'p bo'ladi. Tanlov qanaqa bo'lgan? Va misol bu borada ham ko'pchilikka bir menimcha maslahat bersangiz kerak, o'sha yosh futbolchilar bo'ladi. Endi o'zimni shaxsiy hayotimni nima unga unaqa qilib yuborgim kelmaydi. Chunki ikkita o'g'lim bor. Ayolimni ham o'zim tanlaganman, shuni ayta olaman. Oilamga e'tiborim shart emas, ommaga deb o'ylayman. Ko'proq ommaga, mening hayotim o'zimni shaxsiy o'zimni sportim qiziqroq bo'lgani yaxshiroq. Qolgani o'zim ham o'zim qabul qilganman hamma rishiyani, uylanishni ham, boshqasini ham. Hozir ikkita shirin o'g'lim bor. Hojiboy Tojiboyev o'sha bitta gapi juda mashhur. Bu hattoki bizda, ya'ni siz bilan bizni bolaligimizdan o'sha aytilgan aslida. O'sha chetga chiqib bitta marojniy yalab yeb kelsa ham bo'lardi, rozi edik shunga degan. Biz endi o'sha terma jamoani asosiy bir kamchiligi deb o'sha yillar mobaynida hamma o'sha hattoki futbolga qiziqmagan odamlar ham qizlaru ayollargacha hattoki tomosha qiladigan bir holat bor o'sha va e'tiroz qiladigan bir holati bor terma jamoaga jahon chempionatiga chiqa olmaganimiz. Buni sabablari nima deb ko'rasiz o'zingiz? Hech bo'lmasa bitta marojniy yalab kelolmaslik darajasidagi sabablar. Borib balesht qilib marojni yeb kelsa bo'ladi, u muammo emas. O'ynash kerak borib. O'ynash kerak, o'sha muammoda. Endi bu yerda futbol ichidagi detallari ko'p, hozir buni gapirib aytib o'tsam vaqt yetmaydi deb o'ylayman. Faqat hozir xo'p, sizni o'zingizga qay darajada alam qiladi o'sha jahon chempionatiga hatto kech qolmaganingiz. Alam qiladi, tim bo'lib hozir o'zim o'shani vazmonishim bor. O'ynashga vazmonishim borga chiqsa jahon chempionati o'sha narsadan o'zim ham mahrum qolmasligiga harakat qilaman. Mana oldimizda xudo xolasi keyingi jahon chempionatigacha shu darajada harakat qilamiz. Inshaalloh o'zimizni karyeramizni aytib biza o'sha istoriyani yozmasak kim yozadi? Inshaalloh shunaqa harakat hozir bizada jahon chempionatiga chiqish uchun. Undan oldin oldimizda hali keyingi yil yanvar oyida Osiyo chempionati bor. O'shanda ham xudo xolasi katta rezultat ko'rsatish niyatimiz bor. İnşallah bunu qilamiz Katar'da bo'lib o'tadigan narsa. Bunga ishonaman. Endi bu bitta sizga bog'liq bo'lgan jarayon. Yo, hozir terma jamoamiz yaxshi shakllanib ulgurdi. Xudo xolasi Osiyo chempionati ko'rinadi o'sha. Xorazmdansiz, bugungi kunda misol o'zbek futbolining eng yorqin yulduzisiz. Lekin Xorazm jamoasi ancha yillardan buyon O'zbekistonning Superligasida o'ynamayapti. Viloyat jamoasiga nima yetishmayapti? Yaxshi futbolga qiziqadigan odam pul tikadigan odam yetishmayapti. Xorazmda juda ham ko'p talantli bolalar. Talantli bolalar juda ham ko'p. Agar o'sha chiqsa, u yoqdan ham kuchli futbolchilar chiqadi. Mani omadim kelib qolgani o'sha Jizzaxda turnir bo'lgani. Yo'q. Men ham bo'lmasa pulim yo'q, oddiy oilani bolasiman. Men ham paxtakorga kelmagan bo'lardim. Mandaqa bolalar juda ham ko'p yo'qdi. O'shaning uchun o'sha Xorazmdagi o'sha tepada o'tirgan odamlarga, futbol federatsiyasiga ham hozir murojaat qilsa bo'ladiki, uchta shunaqa zadach qo'yilsin, Xorazmda albatta Superligaga qaytarilish nimasi qo'yilishi
to'g'ri deb bilaman, chunki juda ham talantli bolalar ko'pdi. U yerdan yaxshi futbolchilar yetishib chiqadi. Shu futbolga qiziqadigan odamlar kerak. Endi nima deydi? Endi futbolni Xorazm muxlislari juda ham kutyapti, Superligaga qaytishini. Juda ham muxlislar ko'p Xorazmda. Hattoki o'zining ishlarini tashab Xorazmda o'yin bo'lsa, Superligaga qaytsa to'ldirib o'tirishadi o'yinlarni, har bitta o'yinni. O'shaning uchun Xorazmda o'sha tepada o'tirgan odamlarga yeta olmayman, shu faqat harakat qilinglar futbolni yana qaytarishga. O'shanda yana ham bolalar, yaxshi bolalar chet komandalarga, Toshkent Paxtakor komandalariga, terma jamoaga yetishib chiqishadi yaxshi bolalar. O'sha Jizzaxda qanday harakat qilgansizki, kimdir nazarga tushgansiz? Biz yoshligimizdan mahallamda o'zimni 7-8 yosh katta akalarga qarshi o'ynab yurardim-da. Jizzaxda o'zimiz teng qatorlar bilan qo'yib qo'yishgan, ular bilan bemalol o'ynaganmiz biz. Ular ko'rganda yoqtirib qolib, sirasi olib ketgan. Ha, yaqinlaringiz orasida ham futbolchilar bormi? Yo'q. Sizga qiziqib futbolchilikni boshlagan yoki boshqa? Ha, menga qiziqishmi? Ha? Yo, qarindoshlar ma'nosida, endi boshqa odamlar bu tabiiy. Qarindoshlaringiz ichida nima? Ha, sinim o'g'li hozir boshladi. Endi o'zim inshaalloh bolalarim agar qiziqsa, lekin hozirdan gol deb birinchi yetishni boshlagan gapi ham gol bo'lgan. E, turli telefonda gaplashsam ham men ketyapman o'g'lim desam, dada golgami deydi. Biladi shu turnirga ketayotganimni, futbol atmosferasi katta bo'lishyapti. Agar qiziqsa, yaxshi o'ynasa futbolchi qilamiz, bo'lmasa o'zi nimani tanlasa shu. Bolam men ko'rgan qiyinchiliklarni ko'rmasin deb o'zini kasbiga o'g'lini yoki qizini yaqinlashtirmaydiganlar juda ko'pda. Siz shunaqa fikrda emasmisiz? Yo'q, o'zim qiynashni boshlayman hozir yaqinda shu 4 yosh bo'ldi-da. Men u sal o'zimizga o'xshab o'sgan yaxshiroq, qiyinchilik ko'rib ertaga hamma narsani qadriga ham yetadi. Dunyo qarashi ham boshqacha bo'ladi, aqli ham yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Qay darajada shunga o'sha yuragingiz yetadi, ya'niki o'sha qiynashga boshqa deyapsiz-ku. Hozirdan qiynashni boshlaganmi? O'sha Xorazmga jo'natib yuboraman bir xil paytda, poyezdda. Samolyotga pul yetadi, lekin poyezdda borib ko'rsin deyman. Borib keladi. Shunaqa qiyinchiliklardan boshlangan, Xorazmga borib, o'sha men o'ynagan tuproqlarda o'ynab yuradi, chang bo'lib rasm tashlashadi. Boshlanish etapi o'zimizda boshlangan etaplardan biri bular. Xudo xolasa, shunaqa qiyinchiliklarni ko'rsa, ertaga haqiqiy bir o'g'il bola bo'lib rivojlanadi deb o'ylayman. Qanaqadir sportsmen bo'lmasa ham haqiqiy bir erkak bo'ladi. Ko'p odam mana kecha ham o'sha ba'zi bir fikrlarni o'qidim, boks bilan solishtirishadi-da futbolni. Qay darajada to'g'ri shu boks bilan solishtirishlar? Ya'niki boksda haqiqatan ham o'sha oxirgi yillarda juda ham odamni quvontiradigan xabarlar juda ko'p chiqyapti. O'sha endi futbolda ham shunaqa, mana o'tgan yil Osiyo chempionati 2-chi o'rin, bu yil Osiyo chempionati 1-chi o'rin. Jahon chempionatiga chiqdi yoshlar. Xuddi shunaqa, faqat boks to'g'ri, boksda ham yaxshi natijalar yaxshi. Endi boks bilan futbol umuman boshqa narsa. Boksda siz bitta o'zingiz chiqib urushasiz. Birga bir urushasiz-da. U futbolda 11 ta odam o'ynaydi, bitta odam noto'g'ri harakati nima bo'ladi? Tasbih. 33 ta bo'ladi. Ip uzilib ketib qolsa qanaqa bo'ladi? Hammasi ketib qoladi. Futboldan bittasi ketdimi, u bo'ldi. Qolgan hamma joy buzilib ketadi taktika. Shunaqa narsada, o'shaning uchun futbol bilan boksni bir xil ko'rish juda ham noto'g'ri narsa. Sport tushunmaydigan odam shunaqa taqqoslaydi. Shunaqa deb bilaman. Tushunarli. Xo'p, Cristiano Ronaldo Al Nassrga kelishi bilan bog'liq vaziyatlar. Siz 7-chi raqami deysiz. U kelgandan keyin 77 raqamni oldingiz. Shu jarayon o'zi qanaqa bo'ldi? Uni kelishini hammadan ko'ra baribir oldinroq bilgansiz. Qaysi vaziyatda bildingiz? Qanday qabul qildingiz? Va sizga qanaqa tushuntirish berildi misol? Yo'q, klub tarafdan aytildi, shu Jalol 7-chi raqamda mana shunaqa bir yaxshi katta yengillik bo'lishi mumkin. O'shanga dedi, 7-chi raqamni sendan nima qilsak, nima bo'lmaydimi deyishdi. Kim? Men aytdim, kim? Mashaman dedim, men aytdim. Ha deyishdi, Ronaldo deyishdi. Hech qanaqa bes problem dedim. Ronaldoga bo'lsa bemalol dedim. Ronaldo keladi dedim. Kim bo'ldi senga dedi. Bitta 7-ni ikkita qilamiz dedim. 77 shuna shunaqa bo'ldi. Qanaqadir muammo bo'lgani yo'q joyda. Odamlar qanaqadir yolg'on xabarlar ham chiqarib yubordi keyin, bilmayman.
boshida o'sha prima o'qiganimda ham aytganman Instagramda, yo'q, muammosiz berdim. Naqa unga problema qilishingiz mumkin? Dunyoda ikkita eng zo'r futbolchi bo'lsa bittasi o'sha. O'zi bu yerda raqam olish jarayoni qanaqa bo'ladi? Endi bu savolim juda ham bir soddalik yoki bir sportni tushunmaganlik yo'ymaysiz. Menda qalay ham baribir ko'p bo'lsa kerak. 7 dan olish o'zi ham. 7 ham baribir ham ko'p odam menimcha olishi xohlasa kerak. Men shu Dubayda Shabab Al Ahlida o'ynaganimda shu 7-chi raqamni olganman. Kim bu yerga kelganimda shu 7-chi raqam, 11-chi raqam, shunaqa raqamlar bo'sh edi. Keyin men shu Jalol senga o'sha 7-chi raqammi deyishdi, aytdim, ha dedim. Shuna men 7-chi raqam shu yerda oldim boshida kelganimda, keyin o'ynadim 1 yil. Keyin 2-chi yil men Ronaldoga berdim. Akasizni oshxonaga kirishga majbur qildik. Bu uchun bizni bir qoshiq qonimizdan kechirasiz. O'ylaymizki, pichoqbozlik bo'lib ketmaydi. Albatta. Xo'p, boshingiz ish nimada boshingiz? Endi mana go'shtlarni maydalab, sekin piyozlarni to'g'rab, sabzilarni. Xo'plar shundan boshlasak bo'ladi. Ajoyib bo'ladi. O'zi umuman ovqat qilish bilasizmi, nimadir qilish bilasizmi? Ha, bilaman. Oldin tuxum qovurib mana unaqa narsalarni bilaman. Tuxum endi u. Ha, hamma biladi. Shularni bilaman. Unaqa asobiy qanaqadir bir ovqat tayyorlash bilmaysizlar. Yo'q, yo'q, yo'q. Unaqa kuxnaga o'zi juda kamdan kam kiraman. Endi kuxna baribir ayol kishiniki-ku. To'g'ri. Shuning uchun yodgor bor, yodgor yordam beradi har doim. Ovqat masalasi bo'yicha. Ha, mayli, biladigan odamni chaqiraveraylik. Aka, keling. Yodgor. Maydonga keling aka, maydonga. O'z ishining ustasi. Boshladingmi? Ha, xudo O'zi hali bitta savolni berish intro payti esidan chiqibdi. Nimaga o'zbek futbolchilari chet el maydonlarida o'zini ko'rsatishi juda ham qiyin bo'ladi? Nima sabab? O'sha mana aynan o'zimizda yaxshi natijalar ko'rsatib yurganlar ham chet elga chiqqandan keyin nimagadir yo'q bo'lib qoladi. Endi ba'zi chetda muhiti boshqacha. U yerda sizga masalan O'zbekistonda sizga bo'lgan nima deydi, mana trenerlarning ishonchi, unaqa ishonch bo'lmaydi bu yoqda trenerlarida. Nima deganda o'sha bizani ba'zir o'zbek pasporti, bizani pasport o'zbek pasportda, unaqa futbolda unaqa katta kuchga ega emas. Bu ahamiyatga egami bu? Juda katta ahamiyatga ega. Qanaqa misol uchun? Men tushunmadim. Masalan, bitta trener kelsa, Braziliyadan yoki Argentinadan, masalan, bu futbolchi o'zbekistonlik, o'zbek desa bilmaydi. Ha. O'zbekistonda, o'zbek sizni pasportingiz yo'qda slabi rol o'ynaydi. Masalan, bitta pozitsiyada ikkita o'yinchi bo'lsa, bitta braziliyalik, bitta o'zbek. Bu ba'zi braziliyalikka qanaqadir ishonch ko'proq bildiradi o'zbekdan ko'ra. Tushundingizmi? Shunaqa rol o'ynaydi. Shunaqa narsalar bor baribir futbolda ham. A o'zini mahoratichi, misol uchun o'zini mahorat nuqtai nazaridan. Endi sekin-sekin shu o'zingizni mahoratingizni ko'rsatib, yana chiqib olasiz demaydigan o'tgan yil menda shunaqa bo'lgan. O'sha yangi trenerlar almashgan paytida bitta ikkita trener argentinalik trener kelgan. Boshda kelganida men o'ynab yurdim asosiy tarkibda, keyin kelganidan keyin bitta ikkita o'yin meni zaxiraga qo'ydi. O'yinimni ko'rmasdan turib bitta ikkita o'yindan keyin zaxiradan tushib o'zimni ko'rsatib yana asosiy joyimga qaytib olganman. Ba'zi o'sha boshda unga ham ishonch bo'lganda. Keyin men o'zimni ko'rsatganimdan keyin yana qo'ygan baribir. Bu narsalar bo'lib turadi. Har doim harakat qilib, o'zingizni ustingizda ishlab, o'zingizni ko'rsatishingizga to'xtashga haqqingiz yo'q. Shunaqa bo'ladi. Mana bu yoqqa kelgandan keyin O'zbekistondan aynan nimadir bir ovqatmi yoki masalliqmi zakaz qilib bu yoqqa qoldirib keltirgan paytlaringiz bo'ladimi? Albatta, shirinliklar ko'p zakaz uydagilar uchun kelgan paytda olib keladi. Hamma mana shu masalliqlarni ham, go'shtlarni, guruch. Ta'mida farqi bormi rostdan? Juda ham katta farqi bor. Bizani go'shtda baribir yaxshi-da. Shuning uchun ham shu narsalar baribir O'zbekistondan keladi. Hammasi. Ko'p o'zimizning nonlar, hattoki ko'p narsa. A o'zbek kuxnasi yo'q ekanda shuni bir qanaqadir bar biznesga ham yaxshi o'quvingiz bor boshqa shuni bir ochish harakatida bo'lmadingizmi? Yo'q, Saudiyada qanaqadir men nima ko'rmadim, ochish nimasini ko'rmadim. Interes, qiziqish. Ha, mana qiziqish. Chunki baribir o'zbeklar joy ko'p emas bu yerda. Shuning uchun ham o'sha oldin aytganimda shu Dubaydan harakat qiluvdi, shu Dubaydan ochganmiz chunki bu yerda o'zbeklar ko'pdi. O'shaning uchun ham bu yerda baribir men o'ylamayman shu qanaqadir. Lekin bitta ikkita o'zbek kuxnalari ochildi-da yopilib ketdi, kelisha olmadimi? Shunaqa bo'ldi. Yoki yurmagandir. Yo'q, yurdi. Yurdimi? Yaxshi ko'rib o'zimiz ham borib ovqatlandik 1-2 martada. Yurib ketdi. Qo'y. Mana.
Bekordan bekor aldım diyorken yok değil. Öz işinin istersen. Oze yordamchidan nimalar talab qildilar? Siz yordamchingiz. Yordammi? Hamma narsa. Keyin mashinani o'zingiz haydamaslik sabab qanaqadir bu yerda bir nima dedi? Asab tinch bo'lib borishmi, trenirkaga yoki boshqa sababmi? Ha, qanaqadir bir haydashga unaqa nimam yo'q mashinani. O'zingiz umuman haydamaysizmi yoki? Yo'q, haydayman. Bu yerda haydaman. Bu yerda haydaman. Ha, bu yerda unaqa qanaqadir onu yodgor bor, o'zi haydaydi har doim. Qanaqadir. Voy, u mashin haydab qanaqadir vaqtimni o'tkazim kelmaydi mashin bilan bu yerda. Bari tinchgina o'tirib borib kelganim yaxshi deb bilaman. Keyin hamma shu ko'ryapman, haydovchilar telefonga qarab ketarkan. Doim telefon degan. Albatta. Yo'lga u qadar e'tibor qilishmas edi. O'shaning uchun ham bu yerda juda ham ko'p shu avariyalar bo'ladi. Savodim. Avval signal ham chalinmasa-ku. Kamdan kam. Kamdan kam. Endi nima deganda bo'ladi, o'sha signal chalish qanaqadir haqoratdek bilinadi. Shuning uchun kamdan kam bo'ladi. Nima narsa? Bu yerda to'p uchib qolish odat bo'ladimi? 3000 o'n bir marta o'chdi, ana tashqarida shitlar bor-u, elektr ishlarni almashtirganda 20 minutgacha o'chirib turishdi. Ha. Unda ham shu kerakli bo'lgan uchun o'chirib turib sirasi yoqsa. Bugun o'xshaydi, uchib qolish nima narsalar bo'lmaydi. Hamma joyda konditsioner bilan jon saqlashar ekan-a. Men bu yerda shunaqa hamma joyda. Mashinaga minsak, mashinada savdo markazlarida hamma joyda konditsioner. Issiq kuchli-da bu yerda. Ha, juda kuchli ekan. Mana bugungidagi ob-havo kamdan-kam bo'lar ekan-da. Bugun mast bo'ldi, ob-havo. Bugun sening kuning. Kuning bugun sening. Oshiyapmiz mana bir hafta bo'pti. Bir hafta oshiymaslik bu o'zbeklar uchun bir nima deydi, katta bir yo'qotishdi. Juda katta yo'qotish. Xo'p, Ronaldo, uni shaxsiyati, u bilan qay darajada yaqinsiz, do'stsiz, qay darajada uni hamma biladi, juda mashhur brend haqiqatan ham. Lekin u jamoada, jamoa bilan qanaqa? O'zi odamgarchiligi bori juda ham yaxshi bola. Mana kelganidan beri hali komandada bitta bolaga qanaqadir negativ fikr bildirmadi. Bo'lmasa shunaqa yulduz o'yinchi. Ashibga qilsa nima unaqa qilding demadi-da haligacha kimgadir. O'zini biladi, shu u Ronaldoligini, kimgadir o'zini fikrini, o'zi qila oladigan narsani talab qilmaydi chunki unaqa odam emas ekan, haqiqatdan juda ham professional. O'zining kasbini ustasi haqiqatdan, o'zini ustida haligacha mana 38 yosh juda ham qattiq mehnat qiladi. Odamgarchiligi vabshe nima deydi? Gap ojiz uni odamgarchiligiga. O'zbeklarda ham juda ham bir yaxshi gaplashib, kulishib juda ham samimiy odam. Men bilan atnashinasi juda ham zo'r. Postoyanno hazil qiladi. Menga o'zi gapirib nima qiladi chunki uni oldiga o'zim borib unaqa gapirmayman hech qachon. Shu paytgacha gapirmaganman. O'zi pastiyani gapiradi, keyin men gaplashaman u bilan. Chunki uni oldiga borib gapiraversangiz ham uchi yoqmay qolishingiz mumkin. O'zi men misol uchun mashg'ulotlar vaqtida qay darajada o'sha nima deydi, gurunglashishga, bir qanaqadir bir fikr almashishga imkoniyat bo'ladi. Nimanidir gapirsa gapiraman. Shunaqa bo'lib qolsa gapirishim mumkin, lekin o'zim birinchi bo'lib gapirmayman unga. Nimanidir gapirsa gapiraman, tak bo'ldi. Hamma bola bilan ham shunaqa biz, nimanidir kimdir gapirsa gapirib gaplashaman, u bilan vabshe shunaqa shutib distansiya ushlayman, shutib men unga bu gapirib yoki nimadir qilib qanaqadir ne to ko'rinib qo'yman, unga yopishganday bo'lib deb o'ylab ham gapirmayman. Sizga klub tomonidan yoki Cristiano'ning o'zi tarafdan qanaqadir bir e'tirozlar bo'lmadimiki? Ya'niki o'sha juda ko'p o'zbek o'sha san'atkorlarni ko'rdik, mashhur insonlarni ko'rdik, o'sha kelib rasmga tushib ketishdi, boshqa bo'ldi. Endi men o'ylaymanki, ular doim o'sha qo'riqchilar bilan yonida qanaqadir yordamchilar bilan yuradi, boshqa qiladi. Qanaqadir sizga bir muammo tug'ilmadimi? Kimlardir yildan o'ta olmaslik, lekin bu yerda sizga bir qanaqadir muammo bo'lmadimi? Yo'q, boshida bir ikki marta tushirganimdan keyin kelib qolgan o'zbeklarni tushdi, to'g'ri bo'ldi, o'shanda bo'ldi. Keyin undan keyin o'zim uje tushirishni xohlamay boshladim o'zbeklar bilan.
Çünkü sanoğu tügemeydi o narsani. Bir adam ben Ronaldo'yu yaman ko'rinib qolishim mümkün de. Şunu diyeceğim. Ben adamla o'ylashim mümkün, bir tarafım geçiyor. Yo, o... Sıla o'yla gençeli, sıla onson gapir gençeli şahsmez o. Daha bir tarafım geçiyor, bir deyiş. Ben ondan ko'ra umuman u bilan gaplashmaganim yaxshi unaqa degandan ko'ra-da. Menga juda ham bir nima narsa-da bu, chunki uni oldidan bitta odam o'zini ishini bitqizib rasmga tushib ketaveradi o'zi xursand bo'lib. Meni nito palajeniga qo'yib ketaveradi har bitta tushgan odam rasmga. Shundaysan? Bu narsa menga to'g'ri kelmaydi-da. O'shaning uchun ham uji keyin-keyinchalik bilan uji men uji hammaga aytdim, yo'q iloji yo'q. Chunki ilo haqiqatdan ham uji bora-bora uji iloji bo'lmay qolishni ham boshladi. Haqiqatdan. Çünkü özü aldan köpeyip gitti de adam köpeyip kitini taşıyan kulübem ucu lişni adamlarını kulübke içkereke kırgızmasliğini başladı. Mümkün mez kulüp akrarla koyup koydu. O şey mi yakışıp oldu menge. Kulüp kırgız mıydı da az içken mi? Çünkü mengeze hemme çoğu alsın öyle ki ben sebepçi bu miyim? Çünkü ben yaman korunum kavuramam da hemme ki bari var. Şu an şuna kadar. Ne mala vurgen oldunuz Cristiano'da? Özü nima dedi, ben oldindan mehnatkash bo'laman. Trenirovkalarda ham nima deyam, unda ham xuddi mana shu narsalarni ko'rdim. Tinmasdan bitta narsani o'rganish mumkin, shu darajada puli ko'p bo'lib turib ham bu darajada mehnat qilishga odam hayron qoladi faqat shu narsa menda. Shu darajada bu odam puli bor, endi ko'p haqiqatdan. Shunda ham to'xtamasligiga qoyil qoldim men. Shu narsasiga malades. Ha, Ronaldo Real Madrid'de o'ynab yurgan vaqtida mashg'ulotlar tugagandan keyin ham soatlab shug'ullanadi degan gap so'zlar bo'lardi. Bu yoqda qanaqa ekan? Shu trenovkadan keyin ham qiladi. Shu haqiqatdan turib tugagandan keyin trenajyor qiladi, zalga kiradi. Shu vastanovitelniy hamma narsani qiladi. Professionalni qaray, trenovkadan keyin ham hamma narsalarni qilib keyin ketadi. Bu ob-havo haqiqatan ham issiq ekan. Misol uchun o'zim shuncha ko'chada yursak ham onda havoni o'zi ham issiqligi uchun bir odam g'alati bo'lib qolar ekan. U qay darajada moslasha oldi? O'zi siz qay darajada moslashuvdingiz? Birinchi va u qay darajada moslashdi? Men kelganimda 2-3 oydan moslashganman. U lekin havo salqin paytda keldi. Endi havolar endi hozir isib ketdi. Endi hozir ham endi u ham shuni bilyapti, shuni qiynalyapti deb baribir. Issiq nima deganda yugurganingizda mana issiq havo kelyapti, ichingizga issiq yutasiz. Saunada o'tirganda u qiyin-da juda ham. Baribir endi 3-4 ta o'yin qoldi-yu. 3-4 ta o'ynab bera oladi deb baribir. Shunaqa deb o'ylayman. Siz o'z vaqtida Pogba va Xaviga qarshi o'ynagansiz, Ronaldo bilan jamoadoshsiz. Jahon futbol yulduzlarining maydonda boshqalardan ajralib turuvchi jihatlari. Orqasida ham futbolchilarda gap bor, shunaqa orqasida ham ko'zi bor deyiladi. Bularning orqasida ham ko'zi bor-da. Orqasidan kelayotganini ham biladi. Sezadi da shunaqa narsalar kuchli haqiqatdan. O'shaning uchun ham top o'yinidagi futbolchilar deb ular o'zini o'sha ishini ustasi kichkina shansdan maksimal foydalanadi. Shunaqa futbolchilar. Maktabda 2-ga o'qiganman degansiz. Bu qay darajada hayot 3-ga? Qay darajada hayot mobaynida bu yaxshi yoki yomon ta'sirlari bo'ldi? Yo'q, maktabda ham o'qish kerak. Nima deganda mana o'zim ham ingliz tili yoki rus tili o'qib o'rganmaganman. Gaplashib o'rganganman-da masalan. Lekin o'qish ham kerak. Agar men o'sha paytda futbolchi bo'la olmaganimda nima bo'lardi? O'sha aytganimizda Rossiyaga ketardim-da. O'qimaganman ham, futbol ham o'xshamagan, to'g'ri Rossiyaga ketardi. Baribir ikkalasi ham borish kerak. Qaysi biri o'xshab ketishini bilmaysiz-da. O'qish ham, sportni ham olib borish kerak. Qay darajada olib borish mumkin o'zi? Sport qay darajada o'sha o'qish uchun o'zingiz nimaga olib bormagansiz? Shundan kelaylik. Bilmayman, shu miyamga kirmasdi o'qish. Qanaqadir darsga kirardim, o'qituvchilar gapirgan, baribir tushunmaganman-da, qanaqadir buni qilsa ham, buni qilsa ham. Lekin futbolni juda ham yaxshi tushunardim, kattalardan yaxshi tushunardim futbolni. Sportda faqat futbolda zo'r bo'lganmisiz yoki boshqa turlarda ham qanaqadir qiziqish bo'lganmi? Misol uchun mana Bahodir Jalolov kurashda yaxshi. Kurashda yaxshi. Kurashga borganman o'zim ham, kurashda ham haligacha yaxshiman. Futbol, tennis, stol tennis. Stol tennis. Yaxshi. Bokslarga qiziqmagansiz? Yo'q, boksga akam borgan. Akam boksga borgan. Men boksga bormaganman, men kurashga borganman.
ayrımlar sizi şey, Cristiano Ronaldo Al Nassr'ga kelgandan keyin Instagram'da followerlar yani obunachilari ko'payib ketdi. Lekin aslida ham siz ungacha ham 500,000 obunachingiz bo'lgan. To'g'ri, buni ham ta'siri bo'ldi-yu, lekin u qadar ko'p emas. Bungacha o'zi bilamiz o'sha hozir ham undan avval ham futbolchilar orasida eng ko'p obunachisi o'z obunachisi bor futbolchi siz bo'lgansiz. Bunga qiziqish nimadan bo'lgan? Yo'q, men o'zi birinchi marta Instagramim, boshqa Instagramim bor edi, uni zulm bo'lib ketgan Instagram. O'sha Instagramimda ham bir 70,000 qancha podpischim bor edi boshida ochganimda. Eng boshida. Keyin Dubayga o'tdim, Dubay komandasiga o'tganimdan keyin 2-3 oy ochmadim, o'sha Instagram ochish niyatim yo'q edi. Tanishlar och, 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 sen yo'da yurasan, bu yo'da yursan, qo'yib yurasan, odamlarga qiziq deyishdi, keyin ochdim. O'shandan keyin o'zidan o'zi avtomatik pastchilik ko'payib, o'zimga yoqqan narsani qo'yib yuboraman, kimdirman, nimadir deb gapirar ekan deb o'ylab o'tirish yo'q menda. O'zimni ko'nglimga yoqsa nimadir qilib yuboraman, qanaqadir bir trend narsa ham chiqsa qilib yuboraman masalan, agar qanaqadir uyatsiz narsa bo'lmasa qilib yuboraman, u narsadan bir qanaqadir xijolat bo'ladigan narsam yo'q. Masalan, qanaqadir futbolistlar bor, o'zini o'sha narsadan olib qochadi, xijolat bo'ladi, nima bo'ladi-da, lekin o'ziga yoqsa ham. Men bunaqa tushunchaman, nima bo'lsa bosib yuboraman. Instagram nima oddiy narsa. Sami Glavning uyatsiz narsa qilmasang bo'ldi-yu. Masalan, qanaqadir narsalar qilib, hazil-huzul qilaman, odamlarga ham shu narsa qiziq, undan tashqari shu futbol shunaqa qilib o'zi odamlar ko'payib ketib qolgan, bilmayman. Nafaqat yaxshi futbolchisiz va balki bugungi kunda ko'pchilik, endi men siz bilan hozir necha kundir birga yurib suhbatlashib bildim. Ko'pchilik havas qilardi degan darajada biznesmensiz. Bu tarafni ham yaxshi yo'lga qo'yib olgansiz. Shu haqida gapirib bering. O'zi umuman bu harakatlar nimadan boshlandi? Bu harakat yoshlikdan, masalan, yoshlik qiyinchiligini bilamiz, kambag'allikchiligini bilamiz-da, masalan. Hozir masalan o'sha nimadir topyapmizki, ertamizga o'shani fundament qilmasak ertaga o'sha ahvolga qaytib qolish hech narsa emas-da. Kambag'allikdan qo'rqmaymiz, ko'rganmiz. Kambag'allik prosta farzandimiz, ota-onamiz, oila a'zolarimiz, shu ayollarimiz, ayolim masalan qiynalmasin deymiz-da. Ayol kishi qiynalishini hech qachon men ravo ko'rmayman hech kimni. Chunki ko'rgan onasi ham, ayolisi ham qiynalishini xohlamayman, chunki ayol kishi qiynalsa noto'g'ri-da. Ishlab yursa, kimdandir gap eshitib bu narsani ravo ko'rmayman hech kimga. Erkak kishi mehnat qilsin, erkak kishi qilgani yaxshiroq deb bilaman. O'shanda baribir erkak kishini topgan narsasida ham pulida ham baraka bo'ladi baribir. O'shaning uchun ham o'sha topgan pulimni har doim to'g'ri yo'lga sarflashga harakat qilaman, keyinimga sarflashga harakat qilaman. O'shaning uchun ham nima deyman? Har doim shu ko'chmas mulkni olib borishga harakat qilaman. O'zi Xorazm oshi dieta oshi hisoblanadi. Unaqa og'irlik qilmaydi. Oq osh bo'lar-ku endi. Piyoz qovurilmaydi, narsalar qovurilmaydi, o'shanga juda yengil bo'ladi. Avval povar bo'lmaganmiz lekin. Bo'lgan. Oo, ana bilganim qarang, chunki bu bunaqa piyoz tog'rash hammaganmasdi. Yodgorni hamma kasbini ko'rib turib olganmizda. Ha. Bitta desam bo'lganda bittasi kerak emas, bittasini bilay degan. Hammasi universal. Ya lekin qoyil o'sha gaplasha olar ekanlar bemalol, kelgan yo'lda ham bemalol harakat qilar ekanlar. Ko'p arablarga o'rgatib ham ketdilar-ku, ko'z bilan nigoh bilan mundoq-mundoq ketdilar. O'sha supermarketda orqamizdan yurgan inson mana bu yoqqa chekib turibdi. Arablarga o'xshaysiz ko'rdingizmi? Mundoq bu yoqda ham ko'rdingizmi? Men aytdim, ahillashib, shu aka sizga juda muxlis ekanlar, haqiqatdan ham qadamma qadam orqamizdan yuribdilar deb. Billamizga ham kirib oldilar. Nima klubdagilari ham mehmon qilganmi Toshga? Yo'q, ular mana mehmon qilgan. Ular qanaqa ovqat bilan mehmon qiladi arablar? O'zi ularni ham biznikida oshga o'xshagan ovqati bor o'zi. Shunaqa ovqat. Yaxshimi ular? Ha, yaxshi. Men boshi deganimda o'rgana olmagandim, keyin yeb yeb o'rganib ketdim. Nimaga ularda ham hamma joyda har xili bor, zo'ri bor, shunaqa. To'g'ri. Boshida yaxshi emas joy dedim, keyin shu mehmonga borganimda o'sha futbolchi komandamning futbolchi bolani o'zini uydagilari tayyorlagan, ayoli tayyorlagan, haqiqatdan zo'r chiqdi-da, mazza qilib yedim. Eng ko'p xarajat nimada ketadi bu yoqqa? Nimaga sarflaysiz ko'proq pul? Nisbatan ko'proq pul. Menimcha to'lovlagan. Nima ko'p?
Tahminen bir ayda kaç harcadı kommunal kege? Yadgar gibi sava. Tahminen 1000 lira, 1.5 lira atrafta toluyoruz. Kaç bolar bu? Svet 300 dolardan ha. 300 dolar. Ya lekin bu ham katta da. Bu juda katta. Men uy katta edi lekin to'g'ri. Ha, o'shaning uchun bunaqa uy bo'lsa, u yoqda balkim bundan. Kim bo'lak konditsioner o'chmaydi bizda. O'chmaydi u mana. Anaqa ko'pchilik mehmonlar keladigan bo'lsa, ba'zi 2.5 real to'laymiz oyiga. Men deganda o'zi 600 dolardan balatroq. Hozir biz bir kamida 300 dollar bularga foyda degan. Foyda deganmiz. Eng kamida. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Oxirda chek beramiz, xavotirlanmang. Ketayotganmiz. Biz shu uchun hozir lekin bitta-bitta bo'lib chiqib ketish o'ylayapmiz-da. Oxirda men qolib bosh ko'proq savol olib, lekin hozir tepaga chiqib kelaman deb. Ya, to'g'ri, chunki 7 sotiqlik faqat yashash maydonini hisobini oladigan bo'lsak, bu juda katta maydonlikka ega bo'ladi. Agar O'zbekistonda nazarda tutsak, ham keyin konditsioner butunlay o'chmaydi. O'zbekistonda O'zbekistonda ham yozda juda ko'p elektrga pul to'lanadi, chunki konditsioner ko'p yoqiladi. Va yana nimaga ko'proq pul ketadi? Svetdan boshqa gazchi. Gazga to'lanmaydi lekin. Yo'q, sizlar o'qatam qilmaysizlar o'zlaringiz. Yo'q, gazga to'lanmaydi. Cho'chigi yo'q. Yo'q. Ha, pul to'lanmaydi gazga. Su bilan svetga. Nimadir dimoqchingiz qolib ketdi. Ha, qolib ketdi. Yo'q, gaz gazga to'lanmaydi, ovqat kam qiladi degan ma'noda nima qildim? Prosta. Ha, gaz bu yerda tekinda demak. Tekin. Ya, ana bu mashinalar gaz qo'yadimi? Metan shoxana. Yo'q, yo'q, to'g'ri. Suvdan arzon bo'layotgan bo'lsa, benzin. Ular suv yuradigan mashina qilsa bo'lar ekan. Ya, suvdan arzon-ku o'zi. Ya, ba'zi bir narsalar rostdan unaqa qila olmayapman, balansini usha olmayapman miyamda. Rostdan miyam mana qabul qilmayapti dedi-ku. Men buni ko'tara olmayapman, ko'tara olmayapman dedi-ku. Da, to'g'ri, to'g'ri. Ya, mana sizlar ham baribir birinchi kelgan paytda hayron bo'lgan bo'lsangiz kerak. Gazga pul to'lanmasligi yoki benzin bunaqa arzon bo'lganligi. O'zi benzin narxini ham siz kelganingizdan keyin bildimman. To'g'ri, to'g'ri. Ungacha so'ramasdim, men bilmasdim. Boshladik. Lekin zo'r bo'ldi-a o'sha. Qani bir. Endi bir sinab ko'ramizmi? Qani oldi bo'lsin. Bismillah. Olinglar. Bismillah. Bismillah. O'zi ham har qoshiq olganimda yarim kilo go'sht restoran bizneslaridan bor. Shular ham haqida gapirib ber. Yo, Dubayda. Dubayda. Xorazmda ham bor. Xorazmda. Ha, endi ular shu yurgizda degan o'zi bolalarimiz bor. O'zlari kontrol. Unga asosan sarmoya kiritgansiz. Sherikchilikda qanaqadir? Yo'q. Ya, sarmoya kiritgansiz, yurgizadigan odamlar boshqa. Ular ham pul oladi, oylik oladi. Ha. Tushunarli. A, ko'chmas mulklar, o'sha Dubayda ham uylaringiz borligini bilaman. U qanaqa bo'lgan? Misol o'zi qandoq olinadi, dokument masalasi aniqrog'i, o'sha taraflarga ham gapirib bering.
Dokument umuman muammo yo'q. Bu yerda dokument qanaqadir nima kerak emas. Shu o'zingiz nimadir olmoqchi bo'lsangiz, bemalol nomingizga borib, o'zingiz danilaringizni berib, pasportingizni berib ola olasiz. Qanaqadir muammo yo'q u yerda Dubayda uy olish uchun. Dubay ota-onamga ham, o'zimga ham, oilamga ham yoqadi. Haqiqatan yaxshi shahar. Bunda olib qarasangiz, dam olishga ham, yurishga ham. Shuning uchun olib qo'yganmiz. Shu dam olish kerak bo'lsa, ko'p Dubayga boramiz o'zim ham. Shuning uchun olganman. Dubay o'zimizga ham yaqin, primoy Toshkentdan reys bor. Borib kelib dam olib kim kelsa, o'sha yerga boraman. Toshkentda ham bormi qanaqadir biznesingiz? Bor, qana bor. Xo'p, yaqinda mana o'sha shu yerlarda yurganimizda Cristiano Ronaldo 720 ming dollarga soat olganligi haqida shu xabarlar chiqdi, o'zi post qo'ydi. Shunaqa qimmatbaho soatlar, brendlar, shunaqa kolleksiyamiz sizda ham bormi? Ha, bor, Rolex soatlar bor. Endi bizaning 700 ming bo'lmasa ham bor, bor. Bu ham o'sha bir nima deydi, jamoadoshlar o'sha harakat qilganligi uchun shunaqa narsa, nima deydi, futbolchilar o'zida bo'lish kerakligi uchun bor-da, to'g'rimi? Atak o'zingiz bu darajada qiziqib nima qilmaysiz? Yo, brend narsalarga qiziqaman. Hammasiga emas. Hammasiga ham qiziqmayman, lekin baribir nima deydi, shunaqa topganingizdan keyin shunaqa joyda futbolchisiz, baribir futbolchi ajralib turish kerakizgina. O'zingizga ravo ko'rmasangiz, u ham bir uyatroq narsa, lekin oddiy narsadan hech qachon jirkanmaganman. Bo'lsa kiyib ketaveraman, olib ketaveraman. Farqi yo'q. Farqi yo'q unaqa. Nimadir aynan brend tanlab yurmaysiz. Yo'q, aynan qanaqada brend. Masalan, Liboyja oddiy joyda ham o'zimga yoqsa bitta kiyim kiyib ko'rib yarashsa, olaman. Uni farqi yo'q. O'zingizga o'zingiz sovg'a qilgan eng qimmatbaho buyum yoki eng qimmatbaho nimadir? Nima, necha pul bo'lgan miqdor? Ko'p narsa unaqa. Masalan, eng qimmatbahosini aytaylik. Kiyimmi, uy joymi, nima o'zim? Nima bo'lsa ham, o'sha eng qimmati nima? O'sha hamma narsasi bor-da o'shalarning. Ha, hamma narsasi bor. Xo'p, uy misolda necha pullik uy? Eng qimmatbahosi. O'sha vaqtini aytib o'tirmayman, uni eng hozirgi vaqtini aytaverasiz. 300 ming dollardan qimmat. 300 ming dollardan qimmat. Qimmatbaho soat miqyosida necha pullik? O'zimga eng sovg'a qilganlarimdan biri shu. 300 ming dollardan oshib. Ya, soat. Ne saat mi? Uy. Saatim 10 bin dolardan aşağı. 10 bin dolardan aşağı. Hop, yaxşı. Saudiya'daki kanaka konun koydalar, şimdi barbar, hama devletiyem konun koydaları birbirine doğru geliyor muydu? Sol, sizge kaysi birurları kanakadır bir nokulaylik, yok ki bir erişrak, yok ki gayri tabi, gayri adati tüyüldü anara. Yok, kanakadır menge bir nüme bugün adati yok ki. Hamasi doğru. Hamasi doğru, özümüzde ha, bu ne kadar vahimali joyi yo'q. Boshqacha. Quyidagi murabbiylardan birini tanlang. Endi sizga eng o'sha ma'qul bo'lgan hayotingizdagi eng katta o'sha burilishlarga, eng katta yaxshiliklarga sababchi bo'lganlardan birini tanlang. Olimboy Davletov, Dmitriy Kim, Ahmadjon Musayev. Dmitriy Kim. Sababi nima aytiladi bu o'rinda? Aynan nega? Endi Babram Olimboy Davlet birinchi murabbiyim. Lekin ular baribir hamchi ko'p o'rgatgan narsani bizga Dmitriy Kim o'rgatganda, Paxtakor kelganimizdan keyin futbolda eng kerakli bo'ladigan narsani o'rgatgan. Birinchi trenerimdan hurmat qilaman, lekin ko'p narsani o'rgatgan odam Dmitriy Kim, hayotda ham, futbolda ham. Siz uchun O'zbekiston chempionatidagi eng murakkab chempionlik qaysi? 2014, 15, 17, 19, 20. 19. Sabab orada shuncha yildan keyin chempion bo'lganda Paxtakor. Shuning uchun. Ulardan qaysi biri kuchliroq murabbiy? Rudi Garcia, Dinko Yelichic. Ikkalasi ham emas, Shotar Veladze. Sabab u kuchli bo'ladi. Shotar Veladze haqiqatan kuchli murabbiy. O'zi umuman, misol to'g'ri, bari futbol stili boshqa, lekin juda ham mashhurlar bilan o'sha o'ynagan paytda qanaqadir ularni bir sirimi, qanaqadir bir mashhurligimi bosadimi? Boshqalarni bosadi. Men ularga o'zimni ko'rsatish uchun harakat qilardim. Men shular tanosin deb. Xuddi shunaqa ham bo'lgan. O'sha Xaviga qarshi o'ynaganimizda o'yindan keyin Xavi press konferensiyada meni gapirib o'tgan. Paxtagorda men chap kraydagi hujumchi, yaxshi futbolchi ekan Masharipov deb ismimni aytib gapirib o'tgan meni press konferensiyada. O'zim xohlagan o'sha mana shularni tan oldirishim kerak, mani kuchliligim bular gapirish kerak degan maqsad bilan chiqib,
Yemani gapirib o'tgan Xavi press konferensiyada. Buzor bu. Siz bilan o'ynagan eng kuchli yarim himoyachi. Odil Ahmedov, Server Jeparov, Temur Kapadli. Odil Ahmedov. Siz bilan o'ynagan eng kuchli hujumchi Ronaldan hisobga olganda, xo'p, Aleksandr Geynrix, Igor Sergeyev, Eldor Shomurodov. Shomurodov. Ulardan qaysi biri yaxshiroq himoyachi? Yegor Krimets, Davron Hoshimov, Farrux Sayfiyev. Himoyachi Krimets. Sabablari bo'lsa aytib ketavering. Endi bu Krimets bitta himoyachilikdan tashqari ham o'ziga yarasha uni nima deydi, hujumni boshlash qobiliyatlari bor edi himoyadan turib. Nima deydi, kuchli himoyachilardan biri onsonlicha undan o'tib bo'lmaydi. O'shani taraflam, zashot xarakteri ham takoy chistiy himoyachilardagi derski o'shaning uchun. Xo'p, qaysi futbolchi kuchliroq? Kylian Mbappe, Erling Haaland. Neymar kuchli ikkalasidan. Xo'p, kim kuchli? Cristiano yoki Messi? Oldin aytib kelganman, shu Ronaldo bo'y kelishidan oldin ham aytib kelganman, shu dunyoda ikkita birinchi raqamli futbolchi bor. Ronaldo, Messi. Bir-biridan nimasi yo'q. Yo'q, ikkita. Nega Messi kuchli emas degan o'sha sizni aniq bilishdi. Cristiano ham baribir o'sha tabiiy endi nima qilasiz? Avvaldan ham haqiqatan Cristiano'ni e'tiroq qilib kelganingizni aytishdi. Lekin Messi misol jahon chempioni bo'ldi. Misol. Zashod o'shaning uchun hozir odamlar Messini kuchli demoqchi-da. Yo'q, lekin bu yerda qarang, bu talantdi. Messi, Ronaldo mehnat. Mehnatdan odam bilasiz, necha yillab to'xtashga haqqing yo'q. Ronaldo necha yildan beri to'xtamasdan mehnat qilib keldi. Messida talantdi, shu tarafi o'shaning uchun ham mehnatkash qadrlash kerak. O'shaning uchun mehnatkashni ham qadrlash kerak-da. O'shaning uchun to'g'ri jahon chempioni bo'ldi Messi, gap yo'q, malades masalan-da, lekin o'zim ham Barsaning muxlisi bo'lganman. O'zim ham-da, lekin bu yoqda aytmoqchimanki, ikkalasi birinchi raqamli futbolchi men uchun har doim. Sizda ko'proq mehnatmi yoki talantmi? Bosh talant bo'lgan, keyin mehnatga aylanib ketgan. Xo'p, ikkita telekanalda bitta bahs namoyish etilyapti. Kimni sharhini ko'rgan bo'lardingiz? Davron Fayziyev, Xayrulla Hamidov. Ikkalasi bittasini sharhlasa men zaq ko'raman har doim. Ikkalasi sharhlashadi. Ikkalasi sharh o'sha Ronaldo, Messi ikkalasi. Nomerlari. Ronaldo O'zbekistonga kelsa nima bilan mehmon qilasiz? Osh yoki tuxumbarak? Osh yemaydi, tuxumbarak yesa kerakroq deb o'ylayman, lekin osh yemaydi, yog'li narsa yemaydi Ronaldo. Demak, tuxumbarak bilan. Tuxumbarakda ham ozgina yog' bor-da, uni ham yemasligi mumkin. Yaxshi. Unda och ketarkanda Ronaldo. Boshqa bir restoranlarga olib borib, uni pitaniyasiga to'g'ri keladigan narsa yedirish kerak. O'zi nima pitaniyasi to'g'ri keladi unga? Salat yedi har doim. Keyin. Yo, menga aytgan narsalaringiz bilan xuddiki men o'yladimki, u bilan bu qadar o'sha qaddi-qomatga deylik, o'sha ega bo'lish mumkinmi degan savol. O'zi pranli pitaniya o'sha sizning qaddi-qomatingizni to'g'rilaydi. Ha, pranli pitaniya. Noto'g'ri pitaniya buzadi. Qomatingizni buzadi. Pranli pitaniya to'g'ri nima, qachon qatti yeyish. Qaysi brend krossovkasi siz uchun afzal? Adidas, Nike. Louis Vuitton. Vuitton. Lekin qimmat u. Juda qimmat. Bularga qaraganda juda qimmat, to'g'rimi? 5-6 barobar qimmat kerak. 3 barobar. Qaysi biriga sayohat qilgan bo'lardingiz? Qanaqa hududlarga? Tog'li hududlar yoki dengiz bo'yiga? Tog'li. Tog'li. Yaxshi ko'raman tabiat. Havosi ham toza. Shunaqa joylarni yaxshi ko'raman. Faoliyatingizni yana necha yil olib borishingiz mumkin? Aniqrog'i qachon tugatishingiz mumkin faoliyatingizni? Endi organizmim qachon уже yugurishdan nima desa, nima qilsa to'xtashni boshlasa yoki kimdandir sal уже pasayishni boshlasa, kimdandir misol kimdandir? Kimdandir? O'zimmi? Ha. Pozitsiyamdagi o'yinchilardan. O'zim уже pasayishni boshlasa tugataman. Bu aniq bir rejalaringiz bor borada? O'ylayman har doim. Ertaga nima bo'lishini bilmayman, lekin yana 5-6 yil bemalol o'ynayman deb o'ylayman o'zim, chunki organizmim yaxshiman. Pastayan o'zimga qarab yuraman. Vesimga ham, trenirovkamga ham, vitaminalarga даже. Shuning uchun
5-6 yıl oynayman deb niyat qilaman. Endi qolgani faqat Allohdan. Qachongacha o'ynaymiz? Qachongacha bog'imiz yo'qmiz? Uni Alloh biladi, o'shancha ko'ramiz. Qo'rqdingmi uje? Uje qo'rqding-a? Real o'ynasam biladi ahvolini. Qani, Sargarjon. Qani. Mahoratingizni ko'rsating biladi-ya. Qani? Muxlislar. Sudya satılıptı mı? Timur Topkasi'yi yukup geçti. Korsatın gol oldu ya. Gol oldu, gol. Bırınır. Oyunun ahir geçen akı bu muydu? Hatır o muydu? O? Sudya? O? O? Hafif vaziyetler. Ye. Uyt! Yadgar emotiyalarını al verin. Fakir geçişine emotiyası bu min derdi. Oh, kaka. Umudum senden. Ayy! Bu toptu anaka nahaklı bir nahaklı bir nahaklı. Hani. Oh, ur. Wo. Kiva. Kiyubur, ha basın. Ay kat. Wo. What? Tüy. Wo. Yeah, oh Pepe. Oyun tugashiga 25 daqiqa qoldi. Sudya, sayon bor. Hey, goyin. Oh. Xavfli vaziyatlar. Xavfli vaziyat. Yozgar aka bundan keyin kamera qo'yib o'ynang-da. Jiddiyroq o'ynar ekansizlar. Qattiq yondashar ekan. Marhamat. Tabriklayman. Oo, Cristiano urdi-da. Mana endi siy deyish kerak. 2-2, Yodgar aka. Oo.
Tabriklayman. Nima dedi? O'yin yomon bo'ldi-ku. Yozgarni oling, bu emotsiyalar ko'rinmayapti. Studiya sotilibdi. Vox. Ay aytdim sizga. Bularsan haqiqatan. Kino bo'lamiz, shunur bo'lamiz, yutqazadi baba dedimi? Qoy, qoy, gap bo'lish mumkin emas. Tabrik qilmas. Aka sizga sabr. O'rganib ketgan. O'rganib ketganlar. Lekin hozirlik. Uchinchi gol vaqtida anaqa. Kamera, kamera borligi yomon alam qilyapti-da mana. Qaysi qilib chiqaradi o'zi ozgina soch qoladi. Aka bizda o'sha juda ham o'sha yaxshi kommentlar yozadigan, juda ham o'sha mehr bilan sizni faoliyatingiz, sizni hayotingizni ko'rib, intervyularni ko'rib o'ziga bir olgan motivatsiyasini, ibratini yozib, yaxshi fikrlar bilan yozib qoldiradiganlar juda ham ko'p va biz ularni odatda taqdirlaymiz. Siz nima sovg'a hadya qila olasiz? Endi men nima sog'i hadya qilaman? Menimcha men o'ylashim bo'yicha eng menga yaxshi sog'i men o'zimni o'ynaydigan futbolkam bo'lsa kerak, formam bo'lsa kerak. Formangiz. O'sha eng yaxshi kommentariy, eng yaxshi nima bildirganligi bitta terma jamoani formasidan o'zimniki, bitta 10-chi raqam. Ha, bitta Al-Nasrnikidan o'zimni 7-chi raqam. O'zimni formamdan beraman. Taxminan ko'rinishi mana. Yo'q, ko'rinish emas. Endi hamma biladi o'zimni. Faqat mana imzolar bilan ha. O'zim topshiraman, mana imzolar qo'yilgan. Bizlar. Shu formani o'zim topshiraman qo'limda. Rasmga tushib videolar qilib olishlari mumkin bo'ladi. Bemalol bitta terma jamoaniki ham bor, 10-chi raqam, unga ham qo'l qo'yib beraman. Rahmat kattakon. Rahmat. Rahmat. Sizni shu darajaga nima olib keldi deb o'ylaysiz? O'zingizga bo'lgan katta ishonchmi yoki qattiq mehnatmi? Birinchi o'zi menda har doim o'zimga bo'lgan samouverenstvo bor. Yoshligimdan. Lekin bitta o'zini o'zi yetmaydi mehnat qilmasa. Mehnatni ham qo'shganman keyin bunga. Lekin har doim xarakterim, o'zimga ishonch, har doim dajman gapirgan paytimda bir xillab katta gapirding deydi. Lekin katta gapirish ma'nosida gapirmayman, o'zimga ishonganim uchun shunaqa gapirgan bo'laman. Buni har xil tushunsa bo'ladi-da odam. Bir xil o'zi aytadi, Jalol shu zashot xarakteri mana shunaqa deydi-da, zo'r deb aytadi. Shuning uchun xarakterim ham shunaqa o'zi, bu yerga mehnat ham qo'shilgan yaxshi. Pand bergan paytlari ham bo'lganmi shu xarakteri sizga? Hozirgacha yo'q. Nabora shu narsani qilmaganimda pand bergan paytlar bo'lgan. O'sha xarakterim, dersligimni qilmagan paytimda pand bergan paytlar bo'lgan o'zimga. O'zi aslida bunaqa xarakterli odamlar dushmani ko'p bo'ladi deb o'ylaymiz-da. O'zi shunaqa ham bo'ladi. Endi hammaga ham yoqa, bu dunyoda kimgadir yoqish uchun yashash kerak emas. Masalan, Alloh yoqtirsa qolgan bandasi nima bo'libdi? Masalan, ba'bir odamni shunaqaki bu dunyoda bo'lmasa bera olmaydi, bo'lsa ko'ra olmaydi. O'shaning uchun kimnidir bu yerda rozi qilib, kimgadir yoqish uchun yashash shart emas deb o'ylayman. O'zimiz yashaydigan odamlarimiz, ota-onamiz, oilamiz, farzandlarimiz, aka-ukalarimiz, yaqin atrofimizdagi odamlar biz bilan samimiy bo'lsa shuni o'zi yetadi. Saudiyadagi futbol muxlislarini bizning futbol muxlislaridan farqi nimada? Qaysi biri yaxshi, qaysidir yomon, qaysidir haqiqatan adolatli tanqid qiladi, qaysidir bir adolatsiz tanqid qiladi? Tanqidni hech qanaqa bir adolat, adolatsizi nimasini men tushunmayman. Yo, mana to'g'ri tanqid qiladi. To'g'ri tanqid qilsa, to'g'ri tanqid qilsa qanaqa? Masalan, to'g'ri yutqizib qo'ysa, o'zini tanqid qilish mumkin, lekin shaxsiyatiga o'tib ketish kerak emas. Masalan, shu o'yinidan tanqid qilish kerak yoki oilasiga o'tib ketish noto'g'ri narsada. Sportini tanqid qilsa bo'ladi. Oilasiga o'tib ketish kerak emas. Bu yerda ham muxlislar xuddi o'zimizdagida kammas. Bir xilmi? Bir xil tanqid qiladi. Agar nimadir bo'lsa, termasida ham tanqid qiladi. Rahmatli Tohir Malik, bizni dumbul futbolchilarimiz eng zo'ri ham shu adashmasam 5 km ham yura olmaydi degan. Kim u? Shaytanat Rahman degan odam. 5 km ham yura olmaydi degan. Haqiqatan shunaqa? 5 kilometr. Men esimda 12 kilometr yugurdik bitta o'yinda. Orqamizga narsa taqiladi-da bizani, kim necha kilometr yugurganini o'yindan keyin ko'rsatiladi. 12 kilometr yugurdik. Endi rahmatli o'tib ketgan ekanlar, joylar jannatda bo'lsin, nima ham deymiz. Qay darajada o'sha hozir o'sha
boshidan niyat qilgan, qasd qilgan maqsadlaringizga bugungi kunda yetdingiz. Va yetmaganlaringiz qancha? Bitta jahon chempionat qotdi-da. Bitta. Qolganda o'ylamaganlarimga ham ortiq bilan yetdim. O'ylamaganlarimga ham dash. Bitta shu jahon chempionat paka qolib turibdi, qolgan Allohga shukr, yaxshi. Juda ham zo'r sportchilarni yig'laganini ko'rganmiz-da. Masalan, shu Cristiano Ronaldoni yig'laganini ko'rdik. Yoki bokschilardan, MMA'chilardan juda kuchlilar, bir qanchasini misol keltirsa bo'ladi. Eng zo'rlari desam bo'ladi. Sizda qanaqa qaysi vaziyatlarda ko'zga yosh kelgan yoki keladi? Osha Paxtakor bilan 2019-yil Liga chempionatidami? Osha Qatarda o'ynagan paytimizda 15-minutda qizil kartochka olib chiqib ketganimda kelgan. Chunki o'sha yil biz Liga chempionatida chempion bo'lishga shansimiz katta edi. Juda ham kuchli tarkib yig'ilgan edik-da. Bolalar yig'ilgan edik. O'shanda 15-daqiqada men chiqib ketganman, keyin osha pol finalda yutqizganmiz 2-0. O'shanda. Chunki bilganman, men chiqib ketganimda yutqizishimizni bilganman. O'zim xatoyim deb bo'lgan u ham tislishkim shu emotsionalmanda, har doim emotsiyaga berilib ketib, osha koptoni olaman deb o'yinchini oyog'ini bosib olganimda uje qizil kartochka bo'lib qolgan o'shanda. Keyin sizni fint qilishingiz avval osha stadiondagi qanaqadir bir notekisliklar ham sabab osha qima deyishgan ekanda. Haqiqatan notekismidi? Osha notekismidi? Maydon noto'g'ri bo'lsa, u fint qilishingiz o'zi qiyin. Yana ham qiyinlashib ketadi uni qilish. Tushundingizmi? U qila oladigan narsangizni ham u maydonda qila olmasligingiz mumkin-da. Daje oddiy narsani fint narida tursin. Shuning uchun maydonni albatta futbolchiga birinchi navbatda maydon yaxshi bo'lishi kerak. Bo'lmasa o'zini bor o'yinini qanaqa futbolchiligini ko'rsatib bera olmaydi. Futbolchilar, mana misol uchun bizga qorong'u, futbolchilar qanaqa dam oladi? Bo'sh vaqtini qanaqa o'tkazadi? Bir xil payt PlayStation o'ynaymiz. Bir xil payt osha bolalar bilan yig'ilib o'tiramiz. O'zbekistonda qanaqa bo'lardi misol uchun? Tog'ga chiqardik. Bolalar bilan chiqib, ovqat qilinib, o'tirib, skuterlarda uchilardi. Shunaqa narsalar qilib dam olish shunaqa bo'lardi. Kulgu jamoalarini futbolchilarga nisbatan qiladigan hazillari juda ko'p bo'ladi. Bu qay darajada sizlarga ta'sir qiladi? Men to'g'ri deb bilmayman o'sha narsani. Nima deganda qarang, boshini boshlashadi, kuldirib futbolchini ustidan kulgandek qilishadi, lekin oxirini chiroyli yaqinlab, yakunlab, ana qanaqadir yaxshi gap bilan tugatishadi-da. O'sha uje boshi kulib bo'lganingdan keyin oxiri uje odam esda qolmaydi. O'sha kulgu hammani og'zida tema bo'lasan-da uje. O'sha uje gapirib qo'ydingmi? O'sha narsada qovurish kerak-da. Lekin oxirini to'g'rilab olib, jahon chempionatiga kelsa, chiqsa unaqa qilamiz, bunaqa qilamiz. Uje noto'g'ri-da. U qissa bo'ladi o'sha me'yorida-da, uje yildan yilga oddiy haligi bir kecha chiqishni boshlaganlar ham o'sha futbolni gapirishni boshlaganda. Masalan. O'shularning kattasi ruxsat berganda o'shani gapirishga, masalan, o'zini chiqib gapira olmaydi. Chunki ularni o'zini qilayotgan narsalar nima to'g'ri narsam, faqat fahsh narsalar. Fahsh narsani gapirishadi, xalq chiqib kulib o'tiradi, ota-ona bilan ko'ra olmaysan ularning konsertini. Ayoling bilan ko'ra olmaysan. Birinchi men o'ylashim bo'yicha ular o'zini qilayotgan narsasini birinchi navbatda o'ylash kerak deb o'ylayman. Futbolni har bitta narsada tema qo'yish kerak emas. Baribir o'shalarni o'zi ham futbolni yaxshi ko'radi-yu. To'g'rimi? Ertaga masalan jahon chempionatiga chiqib qo'ysak, masalan, keyin nima bo'ladi? Baribir keyin chaqirib yaxshi gapirishadi, to'g'rimi? O'sha joyini ham o'ylash kerak-ku baribir. To'g'rimi? Ertaga keyin futbolistda boshqacha ton kiyib olish mumkin. Shuncha xalq qoldida izdivatsiya qilib, masalan, o'sha futbolchini, u futbolchini ota-onasi, qarindoshlari, aka-ukalari shuncha odam ko'radi-yu bu narsani. Sen bitta odamni kuldirishdan oldin u odamni qanaqa gapirayotgan odamni qanaqa vaziyatga tushirishni ham o'ylashing kerak. Masalan, 10 ta odamni kuldirishi mumkin, mana bitta odam gapirganing u odam qanaqa vaziyatga tushadi? Ota-onasi, farzandi ertaga katta bo'ladi uni ham. To'g'rimi? Hozir o'shalarni bittasiga gapiray deyman. Chidolmaydi ertaga Instagramda yana video qilib chiqadi. To'g'rimi? Bitta mana gapim kichkina tanqidim ko'tarisha olmaydi-da hozir men tanqid qilsam.
Adam bunda sveji kellege, özün akıllıyman da bilgen adam cevnakı üstüden külüb, mekhub taşış kereyemez. Çünkü... Şahsenen tarz çıkan adamlar izbogen mi? Aynen o şey. Hiç kim bilen ben tartışmayacağım ben çünkü o kadar konflikt adam mesela. Peki. Cahil değil de oyladım. Lakin tartışı yok. Bu numaradan. Benim numaram ki kimdir hala numarayı yanıyor. Şu bitti bu oldu. Onu diyeyim. Ne dedi? Maşakat sikigen acır kanan kanda yakışı dedi. Şu ne kadar? Numarayla mı? Özüm mü? Numarayı oturup. O'zi jahlil chiqqan payt aqlil ketgan paytlar bo'lganmi? Men ko'p bo'ladi. Qanaqa vaziyatda misol uchun? Birdan qizib ketaman, keyin bekor qildimmagan sal sabrliroq bo'lishim kerak edi deb o'ylayman. Keyin o'sha bir xil payt o'sha sabr qilgan paytlarim to'g'ri qilibman qara deyman. To'g'ri bo'lib chiqadi. Birdan qizishib ketib o'sha aytadi-ku. Qizishib turgan paytingda hech qachon qaror qabul qilma deydi. Eng katta xatoing o'sha bo'ladi. Shunaqa narsani ko'proq o'zim hozir nima qilishga uju o'tganman. İşte qizishib turgan paytimda qanaqadir qabul qilmayman qaror. O'sha to'chni adashayotgan bo'laman o'sha momentda. Shuning uchun spokoyni paytda sal vaqt o'tganidan keyin vaqtni o'zi kim kimligini ko'rsatib qo'yadi-da. Kim nima dedi, kim nima qildi, o'shani o'zi ko'rsatib qo'yadi deb o'ylayman men. O'zaro suhbatlardan birida ota bo'lganimdan keyin otamni yanada yaqinroq, yanada qalban o'sha yaxshiroq his qilib boshladim dedingiz. Shu haqida gapirib bering. Nimalar misol uchun? Endi bizga-ku qarang, men boy aytib o'tdim. O'zim futbolni yaxshi ko'rganman. O'zim yaxshi ko'rgan ishimni qilib pul olganman. Ota-onam otam o'zi yaxshi ko'rmagan narsani qilib bizani boqqanda. U ikki xil narsada. Majburlikdan. Majburlik bolalarim och qolmasin deb o'ziga yoqmasa ham, o'zini qiynab, o'zi yaxshi yeb ichmasa ham, bizani yaxshi yedirib ichirishga harakat qilganda dedim. O'shaning uchun har doim dedim qattasan, nimaga kech yurasan deb tergirdilar. Yo'q, shu tamiz u kelamiz u deb nima qilardi. Lekin hozir o'zimiz ota bo'ldik. O'g'limizni 1 soat ko'rmaylik. Qanaqa ahvolga tushib qolamiz. O'shaning uchun ham ota bo'lmagungacha otani tushunmaysan deydi-ku, to'g'ri narsa ekan o'shaning uchun. Shunaqa deb bilaman. Qanaqadir bir tushunmovchilik sabab ularga gap qaytargan paytlaringiz bo'lganmi? Yo'q, hech qachon gap qaytarmayman ota-onamga. Nima bo'lsa ham, jahlim chiqsa uydan chiqib ketib qolishim mumkin, lekin ota-onamga hech qachon gap qaytarmayman. Shu paytgacha ham gap qaytarmaganman. Chunki ular mendan u narsani ko'tara olmaydi. Chunki har doim aytishadi. Akam ham borlar, akam ham yaxshi farzandlar. Sen biz uchun boshqachasan deyishadi. O'shaning uchun ham menikini ular ko'tarisha olmaydi. O'shaning uchun ham hech qachon gapirmayman, nima bo'lsa ham xo'p deyman. O'shaning uchun ham shunaqa darajada yuribman deb o'ylayman. Kattakon rahmat aka, boringizga shukr. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizlarga ham rahmat, kelib bizani shunaqa bir yoritishga harakat qildinglar. Xudo xolisa Alloh rozi bo'lsin sizlardan ham. Xudo xolisa keyingi ishingizga ham, intervyularingizga ham omad. Shu kameraning ortida turgan bolalarga ham, mana akalarga rahmat tilagan kelib bizani xalqqa shu darajada ko'rsatishga harakat qilganingiz uchun. Inshaalloh hali ko'p kelish nasib etsin. O'sha aytayapman-ku, shu qadar katta mehnat qilingki, biz har doim o'sha aka falon kun boraylik, ertaga boraylik, indan boraylik deb iltimos qilib. Xudo xolasa. Yoningizga uchib kelaylik, xudo xolasa. Xudo xolasa. Nasib bo'lsa, rahmat kattakon, boringizga shukr. Rahmat. Rahmat. Az kit falan alır. Birleşken Arap bunu bitti ki bitten mi doğru kıyma lekin. Thank you.
Takılı.